Assalomu alaykum qadrli M-Factor loyihasi kuzatuvchilari, barchangizga xayrli kech. Yana biz sizlar bilan efir ortida uchrashtirganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Sotuvchilar maktabi loyihasi doirasida ketma-ket ko'rsatuvlarni berib boryapmiz va bugungi manzil aynan sotuvda marketingning o'rni mavzusida bo'lib o'tadi. Bugungi mehmonimiz Abba Marketing agentligi asoschisi Muzaffar aka To'xtasin. Assalomu alaykum. Muzaffar aka, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Muzaffar aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Azizlar, haqiqatan ham sotuvchilar maktabi loyihasi bir odam anatomiyasiga o'xshatadigan bo'lsak, odamni sog'lig'ida yoki muvaffaqiyatli bo'lishida yurakni o'rni alohida deydi. Kimdir yurak yaxshi, saxir bo'lsa, saxir tortib ketadi pastga deydi. Kimdir saxir yaxshi, lekin pochka bezovta qilsa, pochka ham odamni olib ketib qoladi deydi. O'shaning uchun kim qaysi biznesda bo'lishidan qat'iy nazar. Hammamizni o'z oldimizga qo'yilgan maqsadimiz biznes samaradorligi. Biznesda sotuv bu kislorod, sotuv yangi pog'onaga olib chiqishda esa har bir sohani, har bir u yoki bu mavzuni o'rni ahamiyati muhim. Abba jamoasi, marketing jamoasi ularning xizmatlaridan hattoki biz DKS korxonasi yo'nalishida foydalanamiz. O'shaning uchun sotuvda marketingni ahamiyati qanchalik muhimligini biz anglaganmiz. Bugun aynan marketingni, uni strategiyasi, taktikasi, SMM va boshqa qirralarni ahamiyati haqida gaplashamiz. Muzaffar aka, xush kelibsiz. Rahmat, xush ko'rdik. Marketing qanchalik bugun sotuvda muhim o'rin kasb etadi? Keling, shu savoldan boshlaymiz. Xo'p, 2000-yilgacha yilgacha bo'lgan, 1900-yil bilan 2000-yildagi orasidagi bo'lgan kurtoy-kurtoy korxonalarning rahbarlari asosan finansistlar bo'lgan, deyishadi. Nimaga unaqa bo'lgan desiz, chunki u paytda talab ko'p bo'lgan, taklif kam bo'lgan, faqatgina o'sha yaxshi moliyaviy optimizatsiya qilish orqali, xarajatlaringizni optimizatsiya qilish orqali bozorda monopol bo'lmasa ham shu ko'zga ko'ringan to'pushtalikka kirish mumkin bo'lgan kompaniyalardan biri bo'la olgansiz. Kuchli optimizatsiya qila oladigan finansist bo'lganingiz evazidan. Va o'sha paytda asosiy CEO'li finansistlar bo'lgan, lekin 2000-yildan buyog'ini bashorat qilishyaptiki, kuchli marketologlar bugungi kunga kelib turib, kuchli finansistlar bo'la olishadi, kuchli kompaniyalarni CEO'lar bo'la olishadi, o'shalar kompaniyalarni to'pga olib chiqa oladi deyapti. Nimagaki, endi avvalgidek taklif kam emas. Endi takliflar avvallari takliflar faqat funksional jihatlar orqali bo'ladigan bo'lsa, masalan, yaxshi mashina topish avval qiyin bo'lgan bo'lsa, endi yaxshi mashinalarning ichida yaxshisini topish qiyin bo'lib qoldi. Shuning uchun bugungi kunga kelib turib, sotuvda marketing o'rni menimcha bundan keyin yanada ortsa kerak. Shunaqa. Marketingda ehtiyoj kundan kunga yangi-yangi pog'onaga chiqayotganini ko'ramiz, kuzatamiz. Lekin marketing katta mavzu. Bugun marketingda aynan o'zbek tadbirkorlar ko'proq qaysi jihatiga fokus qaratyapti? Mediagami, SMMgami, strategiya muhimmi, taktika muhimmi, asosiy prioritet yo'nalishlar bugun trendda nima O'zbekistonda bularning bir alohida yerda bo'lsak. Endi qaysi tadbirkorlari toifasiga qarab aytayotganingizga bog'liq, qatorat tadbirkorlar strategiyaga qaragani uchun balkim bugungi kunga kelib turib, qatorat tadbirkor bo'la olishdi deb o'ylayman yoki katta kompaniya qila olishdi deb o'ylayman. Lekin aksar o'rta va kichik biznesmenlar yoki tadbirkorlar asosan taktik marketingga ko'proq ahamiyat qaratishyapti, chem strategik marketingga ahamiyat qaratganiga qaraganda. Marketingga afsuski juda ko'pchilik faqatgina kommunikatsiya orqali taniydi, reklamalar qilish, blogerlar orqali o'zini produktlarini million prosmotrga ko'rsatishi, men afsuslar bo'lsinki, buni marketing deb o'ylashadi. Lekin aslida marketing bu emas. Marketing bu 3 turga bo'ladigan bo'lsak, klassifikatsiya qiladigan bo'lsak, birinchisi qiymatni aniqlaydi. O'zi bozorga haqiqatan nima kerak, bozorda nimaga deylik talab ko'p. Shuni aniqlagandan keyin, ikkinchi bo'limga o'tilinadi. Bunda biz shu qiymat yarata olamizmi, yarata olmaymizmi degan joyga o'tilinadi. Deylik, bozor arzon sifatli mashina xohlayapti. Endi arzon sifatli mashina yarata olamizmi, yarata olmaymizmi yoki olib kela olamizmi, olib kela olmaymizmi ikkinchi qismiga o'tilinadi va uchinchi qismida shu topgan qiymatimizni yetkazib berish, ya'ni kommunikatsiya qismiga o'tilinadi. Men afsus bo'lsinki, hozir ko'p tadbirkorlar o'zini produkti yaxshi bo'lmasa-da, o'zini produkti bozorga o'ta talabgor bo'lmasa ham, kommunikatsiya qilish orqali savdoim rivojlanib ketadi deb o'ylashyapti.
Lekin unaqa bo'lmayotganligini o'zligi ham faqat kommunikatsiyaga e'tibor qaratganligidan ko'rishyaptiki, suvda baribir oshmayapti. Million prosmotr bo'ladi. Men endi ko'pchilik bilan gaplashaman tadbirkorlar bilan. Million prosmotr bo'lishadi, lekin savdo o'sha-o'sha anaqa baribir naqiy qaralinadi. Sal qo'porroq anekdot bor. Bir chiroyli qizga, shunaqa chiroylisiz, nega turmushga chiqmadingiz? Hamma maqtaydi, hech kim o'ylanmaydi deganda gap. Hamma maqtaydi, hamma prosmotr qiladi, like bo'lsa-da, lekin negadir bizda sotuv yo'q deydi biznes egalari. Nimaga sabab, nimada? Qatta xato qo'yibdi marketologlar yoki deylar outsource kompaniyalar. Men endi o'ylaymanki, deylik, mahsuloti ham yaxshi, deylik. Endi avvalambor mahsuloti yaxshi bo'lsa, o'zi shundoq ham yaxshi ketayotgan bo'lardi, ya'ni ozgina kommunikatsion marketing qilsa o'zi shundoq ham tez ketiladigan mahsulot bo'ladi. Endi ko'p tadbirkorlar neumestnoy reklama qilishga o'tib qoldi. Mana sut mahsulotini palonchi blogerda qildiryapti-yu, men ham g'ishimni shu blogerda qildirtirsam bo'lmaydimi yoki men ham logistika xizmatimni shunda qildirtirsam bo'lmaydimi deb o'zini kompaniyasini brand arxetip degan narsa bor, brand arxetipini to'liq holda tushunmay, kerak-kerak bo'lmagan influencerlarga reklama qildirtiriladi. Yoki kerak-kerak emas bo'lgan messenjerlar orqali, deylik, kommunikatsiya qilish orqali juda ko'p pullarni saflab yuborishadi. Nima degani brand arxetip? Mana bizani Dekis korxonasi misolida, ya'ni deylik, mana sotuvchilar maktabi yangi loyiha. Yangi mavsumda yangi produkt, yangi bir xizmat bilan nima qildik? Biza sotuvchilar maktabi misolida yoki Dekis misolida brand arxetipi nima bo'ladi? Muxlislarimiz ham o'zini bir aksin topsin-da, farqi Hasan akamni u yoki bu loyihalarning kamchiligini tanqid qilsangiz ham xafa bo'lmaymiz. Chunki men uchredite sifatida outsourcer eng yaxshi O'zbekistondagi aql egalarini jalb qilib, mana shogirdlarimiz yuzi yorug' bo'lsin, jamoadoshlarimiz yangi pog'onaga chiqsin. Siz shu korxonani egasi bo'lsangiz, rahbari bo'lsangiz, marketing bo'yicha direktori bo'lsangiz, nima qilgan bo'lardingiz? Joningiz sog' bo'lsin deb sizlar bilan ishlayapmiz. Hop, brand arxetip nima desiz? Brand arxetip qisqa qilib aytadigan bo'lsam, kommunikatsiyada qanaqa metrikalarga rioya qilishingiz metodologiyasi brand arxetip deyiladi o'zi aslida. Buni ichiga qanaqa turdagi influencerlar bilan ishlash, ulardagi ya'ni ular o'sha reklamli kampaniyalarda chiqayotganda qanaqa messenjerlardan foydalanish, qanaqa messenjerlardan foydalanmaslik kerakligi to'g'risida sizga bir formula asnosida anaqa foydalanadigan bir metodologiyani brand arxetip deyiladi. Ko'pchilik shu bo'yicha aytayotganimdek, noto'g'ri brand arxetiplardan foydalanish orqali katta pulni behudaga sarflab yuboradi. Misol uchun, deylik, qanaqadir bir qadriyatliroq mahsulot, mana qora sedani yog'ini deylik, anaqa sigaret chekib yuradigan har xil yomon odatlarga o'rganib qolgan blogerlarga reklama qildirtirishadi. Ya'ni oksimoron holatlarga duch kelib qolamiz, ani oq negir bo'lib qoladi, bir so'z bilan aytganimizda. Ya'ni bu yerda mana qiziq holat bo'ladi. U deylik, o'sha sigaret chekib yuradigan bolalarni kuzatadigan segment qadriyatli mahsulotlarni sotib olmaydi, qadriyatli mahsulotlarni sotib oladigan odamlar ularni kuzatmaydi, shunaqa. Million prosmotr bo'laveradi, lekin o'sha boy aytganingizdek 0 prodaja. Ajab. Demak, bir u yoki bu kompaniyalar bugun million sarflashdan oldin minimum check-up qildirish kerak. O'zini brand arxetipini bilib olish uchun. Buni bilmasligi bugun korxonaga qimmatga aylanyapti. Shunaqa. Hayot yaxshi murabbiy, yaxshi o'rgatadi, faqat qimmatroq oladi. Bugun biznes egalari qimmatga tushgan xatolar, marketing bobidagi bir muammolarga duch kelmaslik uchun sotuvchilar maktabi loyihasi jarayonida atrofida biz o'zimiz shu maqsad qilib qo'ydik. Hasan aka, Husan aka, Javohir yoki bizdan tashqari mana shu sohadagi yaxshi mutaxassis do'stlarimiz sotuvchilar maktabi bobida. Qaysi biznes egasi bo'lmang, qaysi soha vakili bo'lmang, biznesi samaradorligiga oid, sotuv yangi pog'onaga olib chiqishiga oid farqi yo'q, PR bo'lsin, HR bo'lsin, marketing bo'lsin, SMM bo'lsin, targeting bo'lsin, boshqa qirralarga oid mutaxassislar bilan suhbatlar tashkil qilamiz va har bir mutaxassis o'zini tajribasidan kelib chiqqan holda oldin kinoda bir ibora bo'ladi. Titudani xadi, tisuda xadi degan bitta bo'lsa ham yaxshi maslahati sizga bizga qadrli bo'ladigan bo'lsa, demak bizning loyihamiz o'z oldiga qo'yilgan maqsadga erishgan bo'ladi. Keling, demak bugun siz bilan brand arxetipi qanchalik muhim degan savolni yana bir sal chuqurroq yoysak. Anaman degan biznes egalarida bir 10tadan 7tasi uchrayotgan xatolar nima? Eng yaqin mana o'zimizda executive do'stlarga ham hozir buni o'ylashdim.
Hasan akamning yaqin do'stlari bo'lsa, birinchi kirgandan jon akala, har kim mash xato bilan duch keladi men. Bunaqa emas, mana qilinglar, yo budjetga pul sarflashni oldin. Mana bu ish qilinglar degan tavsiyalaringizdan bersak. Brand arxetip bilan ishlash va brand arxetipsiz ishlash aniqiga solishtirsa bo'ladi. Plyumotda chiqib turib, xohlagancha otish bu hammaga duch kelgan odam reklama qo'yarush deyiladi. Brand arxetip bilan rioya qilib ishlash bu o'sha kerakli influencerga kerakli messajlar orqali kerakli auditoriyaga xabarlarni yetkazishi bu xuddi anu snayperga solishtirsak bo'ladi. Bitta o'q otasiz, peshnasidan otasiz. Endi pulemyotni o'q otish har doim qimmatga tushadi. Eng yomoni bu o'xshab qoladi. Qaysir holatda o'xshab qoladi. 10 ta har xil blogerga, 10 xil har xil influencerga reklama berasiz, lekin albatta bittasidan o'xshab qoladi. Eng yomoni siz qaysi birida o'xshaganini bilmaysiz-da, yana keyingi safar ham 10 ta o'xshatishga majbur bo'lavrasiz. Yoki eng yomoni tasodifan o'xshab qolgan harakatlar. Bir marta tasodifan o'xshab qolsa, keyingi safar ham tasodifan o'xshab qoladi deb ko'p harakat qilib pant yeyavrasiz-da shunaqa. Marketing ketgan pulimni 50% samarasiz. Hamma masala shundaki, qaysi 50%ligini bilib olsam katta gap degan bir yaxshi ibora bo'ladi. Demak, mana yana bir marta aytamiz. Farqi Edon loyihasi bo'lsin, yoki sotuvchilar maktabi loyihasi bo'lsin, yoki mana DX jamoasi bilan sizlar ishlayapsizlar. Menga sizlarni dunyo qarashinglar, kalibringlar, biznesga yoki marketingga bo'lgan yondashuvlardan bir samimiy bir e'tirof qilsa bo'ladigan jihatlar bor. Hasan aka, keldim, ko'rdim, kuzatdim. Farqi DX'da bo'lsin, sotuvchilar maktabida bo'lsin, Edonda bo'lsin, mana bu xatolarga yo'l qo'ygansizlar. Bundan buyog'iga shu xatolarga yo'l qo'ymanglar. Sizlarning arxetipingizni kashf qilish uchun yuzaki qaraganda mana bunday xulosalarim bor. Lekin chuqurroq arxetipni kashf qilish uchun qaysi ishlarni amalga oshirishingiz kerak? Sizlar mutaxassis sifatida. Endi DX'ga kelib kuzatganimizda, endi DX o'sha o'zini AKBsi bilan doimiy ishlab kelayotgan kompaniya edi. Shu aksiyani klientlik bazalarini ishlab kelgan, boshqa chetdan yana klientlik baza olishga yoki klientlik bazasini ko'paytirishga juda unaqa harakat qilinmayotgan holatda edi. Ya'ni kommunikatsiya deyarli qilinmayotgan edi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda olaylik, boshqa joyda olaylik. Bu otgan bo'lsa ham faqat o'sha Partizanskiy, mana shu Infactor o'zining loyihalarida DX faqat top of mind'dan chiqib qolmaslik uchun o'sha product placement bo'yotgan joy edi. Xo'p, endi men ko'rganim anaqani gapi bor. Filip Kotler'i gapi bor. Mijozlar anaqa bo'ladi deydi. Brandlarga sodiq bo'ladi deydi. Lekin unga qarshi nom esimdan chiqib qoldi. Avstraliyalik marketolog chiqqan. U aytganki, mijozlar brandlarga sodiq emas. Aksincha, ular brandlarni tez-tez o'zgartirishga moyil. Bu degani tez-tez kommunikatsiya qilib turib, o'zingizni borligingizni bildirib turmasangiz, o'zingizni haqiqatdan ham muvaffaqiyatli kompaniya ekanligingizni, o'zingizni haqiqatdan ham deylik, yengi marralarga erishayotganingizni ko'rsatib turmasangiz, korxonalar siz bilan yoki mijozlar siz bilan ishlashni xohlamay qolar ekan. Bitta blogger bola bor edi, yaqinda olamdan o'tib qoldi. Shu bolalar aytib bergan edi. Nimaga sizlar juda ko'p anaqa sayohatga borasizlar desa, bizani kuzatayotgan segment, agardaki bizni rivojlanishdan to'xtab qolganimizni ko'rsa, kamroq sayohatga chiqayotganimizni ko'rsa, mashinalarimizni anchadan beri almashtirib kelganimizni ko'rmasa, bizani kuzatishdan to'xtab qoladi degan. Xuddi shunaqa men o'ylaymanki, hozir mana ikki xil telefon bor, Nokia bor, Novi bor. Qaysi birini olasiz deb men 3-4 ta bolalardan so'rab ko'rganimda, Novi olaman deb mana spontanli javob berishdi. Nimaga aytsam, chunki Nokia o'zini muvaffaqiyatsiz kompaniyaligini ko'rsatib qo'ydi. Ya'ni Nokia уже o'zini ustida ishlamayapti, boshqa qilmayapti. Odamlar muvaffaqiyat, garchi u dominant kompaniya bo'lganiga qaramay, odamlar muvaffaqiyatsiz kompaniya bilan birga turish xohlamas ekan, cho'kayotgan bilan birga turmas ekan. Endi har xil xayol o'tishi mumkin, ertaga buzilib qoladi, garantiyasi yo'q buni, baribir tegi yo'q kompaniya bo'lib qoldi degan xayolga o'tib qolishi mumkin. Shuning uchun ham kompaniyalar ora chorada produktini o'zgartirganda shov-shuvli rebrandinglar o'tkazadi. Shov-shuvli rebrandinglar o'tkazadi. Mana yaqinda Volkswagen kompaniyasi ham rebranding o'tkazdi. O'sha o'zidan ketib qolgan klientlarni hamda boshqa klientlarni jalb qilish uchun shunaqa rebrandinglardan foydalanishadi. Endi DX'da ham men o'ylaymanki, shunaqa yo bitta endi rebranding albatta bu vizual chas bo'lishi shart emas, lekin bir DX endi уже boshqa pog'onaga o'tganini bir alohida o'tirib e'lon qilish kerak. Bunga nima kiradi desa, balkim biz endi nafaqat bizdagi bor mahsulotlarni, balkim kerak bo'lsa Italiyadan ham mahsulotlarni sizlarning zakazingizga, talabingizga qarab olib kela olamiz. Bu yangi pog'ona.
siz bank bo'ladigan bo'lsangiz, Ipak yo'li bankdagi emas, endi men sizga Yevropadagi bir bankdagi ishlatiladigan mahsulotlardan olib kelib beraman deb turib, ularni qiziqtirib, ya'ni uje qanaqadir gibridlashgan holatga o'tganingizni e'lon qilsangiz, yanada boshqa mijozlar sizga qiziqsa kerak deb o'ylayman. Endi brand aktiv nuqtai nazaridan o'shanda ham biz endi o'zimiz ham tadbirkorimizni bu haqida mana Alisher Kesayev bilan ham bir marta video oldik. Brand tikilingan pul qanchalik o'zini oqlashi to'g'risida keyslar bilan menimcha bo'lishib borilsa va buni gapi ya'ni vesi bor fikr egalaridan foydalanilsa, masalan Alisher Kesayevlar bo'lishi mumkin, Azizjon Qaparovlar bo'lishi mumkin, Umidjon Muhammedovlarga o'xshagan insonlardan foydalanilsa yoki mana Zafar Hoshimovga o'xshagan insonlardan bir xolis tavsiyalar olinsa, men o'ylaymanki DEX kuzatuvchilariga, DEX klientik bazalariga bularning gapi ancha ko'proq ta'sir qiladi. Chim qaysidir bir blogerga qaraganda, hali 20 yoshga kirmagan, o'zini hali hech qanaqa biznesdan tajribasi yo'q bir blogerga gapiga qaraganda, bularning gapi ko'proq ta'sir qilsa kerak. Mana shu aynan brand arxetip. 20 yoshli blogerga to'g'ri 3 million obunachisi bor. Alisher akamni masalan 60 mingmi, 70 ming obunachilari bor, lekin kimiga ko'proq ta'sirli desiz, foyda olib kelasiz. O'sha Alisher aka, Zafar aka, Hoshimovlarni tavsiyalar ko'proq ta'sir olib keladi deb o'ylayman. Endi brand arxetip faqat kim ishlatish emas, nima gap gapirishni ham o'rgatadi. Bunda men o'ylaymanki, o'shanda ko'rdim, bir marta o'qidim. Nike kompaniyasi, adashmasam Michael Jordan gamida, Adidasmida, Nike'mida, adashib qatida adashishim mumkin. Umumiy mohiyat shuki, Nike yoki Adidas kompaniyasi Michael Jordanga bir yil reklamasiga beradigan puli butun shu Vietnam, Tailandlarga tiktiradigan ishchi ayollarga beradigan puldan ko'p ekan. Bu o'sha brendning kuchi. Ya'ni brendga tikilgan pul har doim o'zini 10 barobar, 1000 barobar oqlash haqida ular chiqib gapirishsa, men o'ylaymanki, odamlar yanada o'zi qiziqib ketib qoladi. Ya'ni biz ham borib, podarkalarni olib, tadbir anaqaga eslataylik, mijozlarimiz o'zimizni borligimizni eslataylik deb, bunga xarajat emas, bir investitsiya sifatida qarashni olib kelinsa kerak deb o'ylayman. So'r. Samarali marketing ham ustoz o'zi shu anaqada bir boshlangan edi. Albatta. Orada endi tanaffus bo'ldi. Samarali marketing loyihasi biz endi ko'proq samarali marketing loyihasidagi g'oyadir, konseptdir. Bugun buni hali yangi ko'rinishi sotuvchilar maktabi, lekin aslida sotuvchilar maktabi misolida Xudali rebranding nuqtai nazaridan o'sha g'oyani, o'sha konseptni bugun sotuvchilar maktabi loyihasi atrofida bir suhbatlarni davom ettiramiz. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi biznes, qaysi loyihamiz fokus bo'lishidan qat'iy nazar, eng asosiy maqsad bir chiroyli g'oya, chiroyli mavzu va chiroyli aktual savollarni ko'tarish va ularga javobni ko'pchilikka manzur bo'ladigan qirasini yoritish. Endi marketingda yana bir o'xshatish joyi borda. Muzaffar aka, hali ayiq qulab kelayotganda, ikkita og'ayni o'tirganda bittasi oyoq kiyimini, krossovkasini nima boylagichini boylayotgan ekan. Nima endi buni krossovkamni kiysam ayiq yetolmaydi deb o'ylayapsan desa, yetadimi yetmaydimi bilmadim, sandan bir pog'ona oldinroq bo'lsam bo'ldi, san bilan o'ra bo'lguncha manzilimga yetaman degan ekan. Biznesda raqobatchilarga nisbatan bir birini oldida bo'lsa ham yetadi, bunaqa bir. Chunki masalan bizneslarning salohiyati har xil, kimdir Korzinkanikidagi byudjeti bor, kimdir o'zimni byudjeti, kimdir arteli byudjeti, lekin sohada aytinglar, siz 100 dollar sarflaganda kimdir 200 dollar sarflasa, siz bir pog'ona oldida bo'lishingiz kifoyami yoki boshqalar kam sarflasa ham ko'proq sarflash muhimmi? Men buni nimaga aytaman, bir paytlar bir kuzatardik va marketing bo'yni deydi, bir qarasiz Beeline, bir qarasiz MTS, bir qarasiz UCL'da shaharda bir 50 tala bannerlari kim ochdi davrlarini kuzatganmiz. Bir bo'lardi, hammasi bir sokin, jimjit bo'lgan payti bo'ladi. Shu qirralarni bir marketolog sifatida bir joyini aytib bering. Qanchalik muhim biznesda raqobatchiga nisbatan bir pog'ona oldida bo'lsa kifoyami yoki pul bo'lsa bo'lmasa, sharoit bo'lsa tikib qo'yaverishimiz kerak. Endi bu bozorga qaralinsa kerak. Qanaqa bozorda o'ynayotganingizga ko'proq qaralinsa kerak. Menimcha yoningizdagi konkurentingizga qaraganda saflaganingiz bu noto'g'ri bo'lsa kerak. Ya'ni u 1000 so'm saflayapti, men 2000 so'm saflasam undan o'tib ketaman emasdi. Nima qilsam bozorga kirish barierini baland qilib qo'yaman deb o'ylanilsa yaxshi bo'lsa kerak. Mana hozir juda ham ko'p FMCG retailerlar O'zbekistonga kirib kelyapti. Mana Carrefour ko'rdik, boshqasini ko'rdik. Lekin birortasi o'zimizning mahalliy brand bo'lgan Korzinkani
deylik bir sindirib boshqa qila olmayaptiki. Chunki Korzinka unga endi men o'zim shuna xulosam bo'lgan. Korzinka supermarketi unga raqobatchi hech kim bo'lmagan taqdirda ham tinimsiz o'zi bilan o'zi kerak bo'lsa raqobat qilib o'rgan, har bir kompaniyani bo'limlarida optimizatsiya qilib o'rgan. Endi men bitta HR yigitimizdan eshitdim, do'stimdan eshitdim. Endi rostmi yolg'onmi? Hattoki ofisdagi ishlagan xodimlarini ovqat ratsioniga ham juda qattiq ahamiyat qilar ekan Korzinka. Ya'ni faqat rezultatni emas, natijani emas, balkim jarayonlarni ham o'ta qattiq nazorat qilishar ekan. Ya'ni ovqatlarni ratsionlarini to'g'rilab, o'sha foydali ish koeffitsiyentini oshirish uchun nima ish qilish kerak bo'lsa, juda ko'p joylarini optimizatsiya qilib qo'yilgan ekan. Shuning uchun ham balkim bugungi kunga kelib turib, Korzinkadan o'tib ketish faqat o'tib ketish uchun katta kapital o'zi yetmasa kerak balkim. Ko'rdik-ku, masalan, katta kapitali borlar ham bugungi kunga ketib qoldi, o'tib keta olmadi baribir. Qaysi keyslar? Endi supermarket sohasida Korzinkada men o'ylayman, makroni kapitali ko'proq edi, chim Korzinkaga qaraganda. Shu boya aytdingiz-ku, ko'proq saflash kerakmi? Yo'q, ko'proq saflash emas, menimcha ko'proq mehnat qilish kerak, ko'proq optimizatsiyalar haqida o'ylash kerak. Smart investitsiya muhimroq. Shunaqa juda ko'p joyda o'zi o'sha aytganingizdek smart investitsiya juda ko'p joyda o'zi ko'p pul talab qiladigan joy yo'q, ayniqsa bizning O'zbekistonda. Zo'r gap. Aql bilan yondashib. Ha, shunaqa. Masalan, men bugun ertalab bitta kiyim kecha brendi sohasidagi akalarimizga kelishuvdi. Bular anaqa erkaklar kiyim do'konini ochmoqchi ekan. Ularga ham tavsiya beruvdimki, bozorni ko'ring, bozor juda katta bo'shliq bor. Ya'ni mana shu bo'shliqni agar to'ldira olsangiz, juda ham katta o'sib ketib qolish potensialingiz bor desam, endi undan oldingi javobligi nima bo'ladi? Men Toshkent City'dan paloncha kvadratga javob qo'ydim. Endi shunga moslab turib, qanaqa kiyim do'kon qilsam bo'ladi? Ya'ni mana shunaqa fikrlash bizani tadbirkorlarimiz balkim o'ldiryaptimi-ekan deb o'ylayman. Oldin bozordan so'rash kerak. Ozor oldin bozordan topib turib biznes model yaratish kerak. O'zi bozorga nima, qanaqa turdagi mahsulot kerak, o'shanga yarasha biznes model yaratilinadi. Biznes model tanlanilganidan keyin biznes modeliga yarasha joy topiladi. Duch kelgan joyda duch kelgan narsa qilib ketursangiz, unda masshtabirni qilsa bo'ladigan katta biznes qila olmaysiz. Balki tadbirkorlik subyekti qilishingiz mumkindir. U ham bugungi kunga kelib turib o'xshash qiyin bo'lib qoldi. Zo'r savolni berdi, zo'r mavzuni ko'tardingiz. Haqiqatdan ham hattoki balki ma'dashi mumkin bizga ustoz bo'ladilar, Zafar aka ham yo Hikmat aka hamlar. Mana xuddi shunaqa timmi narx siyosatida 59 million deb keyin 39 million pozitsionirt qilishganda shu 24 million 900 bo'lsa bozor talabidan kelib chiqqan holda samaraliroq bo'lsa kerak degan fikr o'tardi, yuz qotir qilib etmasdi. Bitta narx siyosatidagi boshda bozorga kirish strategiyasi xato bo'ldimikin degan kuzatuvim bor. Hattoki do'st sifatida, boshqa sifatida bilmayman. Balki biz ko'rmagan, sizlar ko'rayotgan salohiyat bordir. 500 mingta odam bir yilda o'qish tugatadi. Har yil 500 ta odam ololmaymanmi? 500 ta odam 39 millionlik segmentga kirsam bo'ldi deganlar tim yangi ochildi. Balkim narx siyosatida bir boshqacharoq qilsa bo'lmaydimi degan fikr o'tardi. Endi albatta universitetlar ko'p, boshqa ko'p, hattoki bozorga narx siyosati bilan noto'g'ri kirsa ham hali u tiyani budet второй возможности private первый впечатление deydi. Bizda ham mana bugun sotuvchilar maktabi loyihasi bilan bozorga bütün özümüz için segmentlerini, 3-4 segmentlerini pazarga kim kere? Yani sizge satıcı kere, bizge satıcı kere. Evergreen tema, hama cahide İngiliz dili kere, hama cahide IT işleri kere dediğimizde. Lekin hiç kim etmiydi, bence satıcı kere emezdir. Bana şu anamge belki İngiliz dili böylece mütehassis kere emezdir. Ne de ikisi ne en faktörde. İngiliz dilini bile deyken mütehassisim kere gidiyor deyken bir vakansiyem yok. De ikisi de yok ki, en faktörde güçlü aytışını kere degen bir vakansiyam bu masligi mümkün. Lekin sotuvchini yaxshisi bo'lsa, любой loyihamga kerak degan fikr nuqtai nazardan biz mana hozir sotuvchilar maktabi loyihasini ham onlayn ham offlayn platformasini produktini yaratyapmiz. Bugun shunga o'xshagan mavzular jarayonida sizlarga o'xshagan mutaxassislarni chaqiryapmiz. Biz onlaynini, offlaynini, gibrid mavzusini, uni bir oylik, bir haftalik, bitta modul, uchta modul, to'rtta modullik produktlarni yaratyapmiz. Marketologga keldim. Manku noto'g'ri o'sha ustozlarning xatosini qilib qo'ymay. Bozorga qanaqa siz shu loyihani egasi bo'lsangiz, rahbari bo'lsangiz, qanaqa marketing izlanishlarini yo narx siyosatini qilishda nimaga e'tibor bering, qaysi xatolarni yo'l qo'ymay desam nima javob bergan bo'lardingiz? Xo'p, именно sotuvchiga qo'yilayotgan anaqalarni aytyapsiz, mana shuncha katta talab bor, именно sotuvchilarga deyapsiz. Men o'ylaymanki, produktni o'zi xaridor gir qilish haqida o'ylanilsa, kuchli sotuvchi ham kerak emas. Mana
bitti. Endi men anaqam bor. Qiziquvchan odatim bor. Hamma bilan gaplashib bir so'ragim keladi. Bitta bozorda ishlagan bolani ko'rib qoldim. Stroy materiallar sotgan. Qaysi mahsulotni soching? Javobini bilib turibman. Senga osonroq bo'lardi. Desam, paloncha kraskani sotib qo'yishim osonroq bo'lardi, deydi. Nimaga osonroq bo'lardi? Uni brendini hamma biladi, deydi. A keyin sot anaqa yangi chiqqan brendga qopki turarmisa, ham qopki turardi, deyman. Mayli, o'sha rahbaring KPI noto'g'ri qo'ygan ekan, deb keyin aytib qo'ydim. Ya'ni men o'ylaymanki, o'zi talabgir, xaridorgir mahsulot yaratish haqida ko'proq o'ylab ko'rilsa, kuchli balkim sotuvchiga ham ehtiyoj yo'qdir. Mana shu marketing yaxshi produkt bo'lsa. Afsuski, Korzinka bo'lsin, afsuski sizning kompaniyangizdagi mahsulotingiz zo'r bo'lsa ham, hali bir uchada malo znatsiya bitsin, nada ishi pozitsiya spursim. Konsultativ sotuvlar bor. Men sizni oldingizga kelyapman. Siz menga taklif qiling. Nima gapirib olishingizni davomas. Siz professional sotuvchi sifatida menga xizmatingizni sotsangiz, men sizga ishonch bildiraman. Aslida sizdan oldin yana 2-3 marketing kompaniyalar bilan ishlaganman-da. Endi bu ham jarayonga qaraylik. Lead generatsiya bo'limini ilg'iroq kelish haqida avval ko'proq o'ylab ko'rish kerak. Faqat natijaga KPI qo'yish noto'g'ri bo'lsa kerak. Mana deylik, abba ham baba B2B segmentda sotuvchi sotamiz. Leadlarni ilg'iroq kelish haqida men ko'proq o'ylagan bo'lardim. Qanaqadir bir PR shoularda qatnashish, o'zimni qilgan brand buklarimni pul berib dirib bo'lsa ham, qaysidir mana spot o'zi shunga o'xshagan kanallarda masalan demoqchiman-da. Mana shu kompaniya tomonidan qilingan muvaffaqiyatli keyslar deb turib qilib, leadlarimni kelish oqimini ancha men ilg'ilashtirib olgan bo'lardim. Undan keyingi uje sotuv menda osonlashadi. B2B segmentida afsuski mijozlarimiz yani afsuski desam noto'g'ri bo'lsa kerak, mijozlar professional kompaniya taqdim qilayotgan mahsulotni 100% baribir tushunmaydi. Va ular tushunadigan tarafga qarab turib baho berishadi. Shuning uchun B2B'da produkt emas, shaxs ko'proq sotib olinadi. Shaxsi qilgan muvaffaqiyatli keyslari, shaxsi qanchalik kirishimli ekanligi, balkim abbani o'zbek bozoriga kirib ketib qolishini katta sabablaridan ham biri. Avvallari o'zbek segmentida yaxshi marketing agentstva bo'lmagan, ko'proq o'sha rus kommunikatsiya qiladigan o'sha rus zabon yigitlarimiz edi, do'stlarimiz edi, ko'proq shunaqa marketing agentstvalar bo'lgan. Endi men o'ylaymanki, haqiqatan ham mijoz kelganda unga uni muammosi haqida ko'proq gapirib bersangiz, o'sha qilinayotgan marketing instrumenti qanchada unga ko'proq foyda olib kelishini, ro'ylar haqida gapirsangiz, xullas bir qisqa qilib aytganda, bir vigidasi va kichkinagina bir seminarchi o'tib bersangiz, bemalol o'sha odamga o'z mahsulotingizni sota olasiz deb o'ylayman. Bitta yaqin insonim edi beruvdilar. Operatsiya bo'lishga borganman chet elga, Turkiyaga boribdilar. O'zimizga kiribdilar. Germaniyada oxiri 80 ming dollarga yaqin operatsiya qildiribdilar. Nimaga mana Turkiya 50 ming degan, O'zbekiston undan ham ancha arzon aytgansi, O'zbekistonlik doktorga kirsa, anaqa deyotganmiz. Siz anaqa qilgansiz, mamlaqa qilgansiz. Mana o'zlarini urishib, mamlaqa qilamiz endi sizni, faqat shu davolash haqida gapiribdi. Turkiyaga borsa, ozgina yo'q, muhit yoqmabdi. Germaniyaga borsangiz, o'tir debdi. U odam anatomiyasidan boshlab, primitiv davrlardan boshlab, qanaqa qilib bu kasallik evolyutsiyalari haqida gapirib turib, qanaqa qilib kasal bo'lgansan, endi buni qanaqa qilib davolaymiz deb turib, 80 ming dollarga yaqin pullarni olgan ekan. Pul borki oladi. Pul borki, ha, shunaqa. Bo'lmasa bechara tomosha qilib turadi. Azizlar, 50 dan ziyod inson live'da tomosha qilyapsizlar. 30 ga yaqin like bo'pti. Agar 50 ta like bo'lsa, bizga mana shu sotuvchilar maktabi degan brendda aks etgan Dex korxonasi tomonidan taqdim etilgan hadiyani live jarayonida muxlislarimizga hadya qilamiz. Va shu bilan bir qatorda shu bugungi ko'rsatuvimiz ko'rsatuv tugagandan keyin 1000 ta like olganda yoki 10 ta promotor bo'lganda 1 million so'm sotuvchilar maktabi kursiga biz voucher podarka qilamiz. Uning uchun ko'rsatuv tugagandan keyin sizni kommentariyingiz eng ko'p like olgan bo'lishi kerak. Shuning uchun yaxshi faol savollar, faol kommentlar, ko'rsatuv yangi pog'onaga olib chiqishga oid fikrlari bugun hozir live tugagandan keyin, live'dan keyin bo'lsa ham izohlarda yozib qoldiring va shu bilan bir qatorda live jarayonda like'lar sonini har 50 ta like jarayonda like'lar sonini motivatsiya bo'lish uchun, stimul qilish uchun bir hissa qo'shinglar. Ko'pchilik like qo'yish uchun albatta ko'rsatuvga like bosing, podelitsiya qiling. Do'stlaringiz ham bu ko'rsatuvlardan bahramand bo'lishiga sababchi bo'ling. YouTube algoritmiga asosan YouTube kommunikatsiyani yaxshi ko'radi, like, dislike'larni, kommentlarni, podelitsiyalarni yaxshi ko'radi. Biz bo'lsa shu algoritmni stimulirat qilish maqsadida
loyiha hamkori Dex korxonasidan hadyalanuvlashib turganmiz va shu bilan bir qatorda sotuvchilar maktabi loyihasi xudo xolisi zapuska arafasida shu ko'rsatuvimiz qahramonlariga 1,000,000 so'mlik voucher beramiz. Sizlarni shu o'quv kurslarimizdan foydalanish imkoniga ega bo'lasiz. Javohir. Boya o'sha brend arxetipi deb gapirganingizda Muzaffar aka bitta narsani ko'rdim. Ya'ni to'g'ri maqsadli auditoriyani aniqlash va ularni qayerdaligini yaxshi bilish ham qaysidir ma'noda o'sha sotuvni etilik kattaroq bo'lishiga sabab bo'lar ekan degan xulosa qildim. Sababi ko'pchilik haqiqatda bilmaydi, o'zining auditoriyasi haqiqatligini bilmaydi, kimligini bilmaydi. Shu qanchalik to'g'ri bugungi kunda mana ko'p bizneslarda ham etilik qanchalik o'z mana siz ko'pchilik bilan ishlaysizlar, aniq klient portretini qanchalik yaxshi bilishadi va aniq ularni qayerda ko'proq vaqt o'tkazishini aniqlashadimi ko'pchilik? Shunga harakat bormi? Endi bu ko'p bizani tadbirkorlar, qaysi tadbirkorlar ham o'sha noldan chiqishganligi uchun, evolyutsion ko'tarilishganligi uchun, o'zligi shu bozordan chiqishganligi uchun intuitivni bilishsa kerak deb o'ylayman. Yaqinda juda qiziq holat bo'ldi. Bitta katta mana shu kalbasa sohasidagi mijozimiz bor edilar. Anaqiga berganlar. Bozorni analiz qilishga agentstvaga berganlar. Undan oldin men bu akam bilan gaplashganimda ularning fikrlari bilan o'sha berilgan xulosa deyarli bir xil chiqyapti. Ya'ni intuitivni bilishadi, faqat o'shanga qarab harakat qilishmaydi. Kerak bo'lmagan boshqa segmentga o'zlarining mahsulotligimizni sotamiz deb o'ylashadi o'sha brand bilan. Eng yomoni, agardaki boshqa segmentga mahsulot sotishmoqchi bo'lsa, unda boshqa brand qilishligi, boshqa produkt o'ylab ko'rishligi haqida mana mana joylarda ilm yetishmay qoladi deb o'ylayman. Ya'ni xuddiki mana finansiy segmentda ham bo'lib olgan, mana Toyota Lexus'li. Toyota masalan, budjetniroq mashina bo'ladigan bo'lsa, Lexus bo'lib flagmanroq mashinalar. Toyota'ni ham bizanikilar harakat qiladi, aniq qimmatroq mashina qilib turib, xuddi Mercedes urg'unda sochiq harakat qilishadi. Mana mana shu ko'p bizneslarni sinishga olib kelyapti deb o'ylayman shaxsan. So, mana bu ko'rsatuv o'zi sotuvga oid bo'lganligi uchun menga ham qiziq. Mana sizlarni umuman marketing agentsiyasida sotuv jarayonlari qanaqa? Qanday sizlarda sotuv tizimi qanaqa yo'lga qo'yilgan va qanday sizlarda ba'bu aytaylik sotuv bo'ladi sizlarda ham to'g'ridan to'g'ri. Bu sizlarda qanaqa yo'lga qo'yilgan? Tizimlimi yoki ko'proq sarafaniy ishlaydimi yoki mana boyagina tiz ilovli lidlar bilan siz bu sizlarda qanaqa ishlaydi? Shu haqida yozgina to'xtalsak. Ana mashhur hokkeyist bo'lgan ekan. Nomli ismda qolish anaqa. Vengretskiy. O'shandan so'ralgan ekan, qanaqa qilib unaqa bo'lib ketdingiz, muvaffaqiyatli hokkeychi bo'lib ketdingiz desa, hamma shaybani orqasidan qo'yadi. Men shayba qatga kelishini kutaman deb, o'sha joyga borib turib olaman degan ekan. O'sha boyga aytganimdek, to'g'ri lead generatsiya qilishni o'rganib olinsa, sotuvdan ham o'zi juda unaqa katta muammo bo'lmaydi. Ya'ni bizanikilar faqatgina o'sha yaxshi sotsam bo'ldi, to'g'ri ma'lumotlarni bersam bo'ldi deb o'ylashadi. Yo'q. Mijoz sizni oldingizga kelayotgandek nastroyniyasi, mijoz sizni oldingizga kelayotgandek ajdaniyalar ham o'ta muhim. Biz birinchi navbatda mana mana shu ajdaniyalarni to'g'rilab olishga harakat qilamiz. Va shuning uchun ham konversiya yaxshi bo'lishiga olib kelsa kerak. Keyin kelgandan keyin o'sha boy aytganimdek, uni sohasiga ko'proq qayg'uramiz. Va unga kerak bo'lmagan mahsulot sotmaymiz. To'g'ri, u hozir emotsiyada sotib olish mumkindir, to'g'ri, u hozir tushunmasa sotib olish mumkindir, lekin ertaga kimdir tushunadigan bo'lsa, baribir mana bitta zo'r gap bor, istalgan win-lose baribir luz-luzga borib taqaladi. Oxirida. Oxirida borib taqaladi. Shuning uchun unga kerakli bo'lgan produktni taqdim qilishga harakat qilamiz va shunday qilib sotuvlarimiz asosan sarafanli marketing yuqori MPS orqali bo'lib ketadi deb o'ylayman. Zo'r. Menda mana savol Edvardan sizlarniki servis, xizmat ko'rsatish, brenddan tashqari, mahsulotdan tashqari keling bir har bitta kompaniyani egasi bo'lsin. Biznes rahbari bo'lsin. Mana meni holatimda men biznes uchreditelman. Va shu bilan bir qatorda biznes egasi sifatida qaysidir holatda kompaniyada kimdir uchreditel sifatida operatsionkasiga aralashmaydi, kimdir sotuv yoki marketingni kuzatib turadi. Men kuzatib bir kirishga harakat qilaman. Sohada marketing xizmatlari ko'rsatayotgan kompaniyasizlar nechta xodimingizlar bor obshi jamoada? Xo'p, bizning jamoada 30 dan ortiq. 30 dan nechta jamoadoshingizlar sotuv bo'limiga mas'ul? Klientlar. Ikkita odam. Siz ham uning ichidami, sizdan tashqari? Yo'q, men bilan. Siz bilan ikki kishi sotuvga mas'ulsizlar. Propusnoy sposobnostingiz 100 so'mlik bo'lsa, odatda zagruzka nech pul? 30%dan 70%gacha mi yo 200%gacha mi perigruzinglar qanaqa bugungi kunda? Salohiyatingizda profit resurs bormi? Yana klient kelsa xalaqit qilmasmidi? Endi
nafsimizga xalaqit qilmaydi-yu, lekin naqamizga xalaqit qiladi ba'zi. Hozir kunda uje bor meylaga nisbatan propiskaga chiqqan. Demak, nafsimizga xalaqit qilmaydi-yu, lekin bugungi imkoniyatimizga nima qiladi? Kengayamiz. Shuning uchun ham kengayamiz, shuning uchun ham juda sotuvga upor bermaymiz, o'sha bor klientlarni chunki bizda individual xizmatdi, kamer xizmat emas, avtorski ishlar bo'lgani uchun o'tdi anaqa sarilab-sarilab klientlarni olishga harakat qilamiz va ishlarni ham shunga yarasha mehr bilan qilishga harakat qilamiz. Ha, lekin mana marketing agentsiyalarini bilamiz, Hasan aka bir 30%dan 70%gacha zagruzkamiz. Yana bir ikkita loyiha bo'lsa xalaqit qilmaydi. Sizning kuzatuvlaringiz asosida sotuv sohasida, xizmat ko'rsatuv sohasida sotuv tizimini biznes egalari qanaqa tashkil qilish to'g'ri? Xo'p, endi o'zi kattaroq kompaniyalarda, sog'lom kompaniyalarda deylik, har xil departamentlar bo'ladi. Deylik, marketing, o'sha lead generatsiya departamenti, marketing departamenti deyilmaydi xalqaroda, lead generatsiya departamenti hamda lead conversion, lead conversion departamenti bo'ladi. Bu yerda finans departamenti, bu yerda HR, R&D departamentlari bo'ladi. Endi haqiqiy yaxshi kompaniyalarda nima bo'ladi desiz, lead generatsiya bo'limi bilan lead conversion bo'limi odatda urushtirib qo'yiladi. Ya'ni bir-birini konflikt interesiga olib borish orqali yuqori sotuvga erishish mumkin. Misol uchun sotuv bo'limining rahbari kelib turib, sotuv bo'limining rahbariga 100 ta sotishni masalan ustiga qo'ysangiz, u avtomatik borib turib, lead generatsiya bo'limini talab qilishi bor deyman. 100 ta sotishim uchun menga 1000 ta lead kelishi kerak. Sanga menga nima lead top kelmayapsan deydi. Endi 1000 ta lead 1 dollar emas, 2 dollardan tushib ketsa, bu yerda уже finansizni urushi boshlaydi. Mana shunaqa paytda korxona sog'lom ishlayotganini ifodasi bo'ladi. Bizda ko'p holatlarda marketingga ham, sotuvga ham qaraydigan odam bitta bo'ladi. Ko'p kompaniyalarda mana shu narsa bir-birini aybini yopishga olib keladi. Chunki bitta o'sha sotuv bo'limida ham marketing bo'lsa, ham naqa bo'lsa, sotuv bo'ladigan bo'lsa, bir-birini aybini hech qachon aytmaydi. Bozor yaxshi bo'lmayapti, o'zi sezon tushib ketib qolgan, boshqa bo'lgan deydi-di. Bir-birini ko'zini o'ymagandan keyin bu yerda kompaniya ham smoothly gradient nechoq boraveradi. Shunaqa, o'shaning uchun men o'ylaymanki, bu yerda уже kompaniyani o'zida ham raqobat qilish haqida o'ylab ko'rish kerak. Biznesda sezon bor, ne sezon bor. Unaqa holatda nimaga e'tibor qaratish kerak marketing bo'limi? Endi avvallari nima qilingan desiz, ne sezon holatlarida reklama batamom to'xtatilgan, lekin bu kuzatuvlardan ma'lum bo'lganki, to'xtab turgan mashinani yana qo'zg'atib olishingiz uchun naborot ko'proq benzin sarf qilar ekansiz-da, undan ko'ra o'sha 100 kursda sekin ushab ketishingiz o'zi mashinangiz ekonomichni rejimda yurishga sabab bo'lar ekan. Hozirgi kunda kompaniyalar nima qilyapti? Masalan, texnika retaillarni oladigan bo'lsak, 5 ta davrga bo'lib oladi. Yanvar, fevral oyi ular uchun mertvi sezon. Shunaqa mertvi sezonda ular faqatgina o'zini pozitsioneringini e'lon qiladi. Masalan, ular qanaqa do'konligi, qayerda mavjudligi haqida ko'proq kommunikatsiya qilishadi. Bu yog'iga esa o'sha davrlarga qarab turib, sezonlarga qarab turib, masalan, o'sha issiq yoz davri bo'lishi mumkin, konditsioner reklamasi ko'proq sotuvchi marketing qilinadi. Yoki mana kuzga borib turib ko'proq o'sha aksiyalar, seyllar haqida ko'proq reklama qilishadi, shu davrlarga bo'lib olinadi. Shunaqa endi sezon paytida reklama qilgan har doim bizga arzonroq tushadi. Masalan, bu qanaqa bo'ladi desiz, sezon paytida siz kuniga 10 ta mana shu HP noutbukni sotardingiz, ne sezon paytida kuniga bitta sotasiz. Reklama qildingiz, istalgan reklama masalan 30% ga savdoingiz oshiradi desiz, 13 ta bo'ladi, bu 1-3 ta bo'ladi. Masalan, lekin 30% narxi reklamada bir xil. Ya'ni o'sha blogerlar narxi o'sha bu, o'sha Instagram targeti, o'sha Atel BTL reklamadagi JRP'larning anaqasi, har bitta JRP'ni masalan narxi o'sha narx bo'lib qovuradi. Partizanskiy marketing qilinglar deyishadi ba'zida. Bizani salohiyatimiz katta emas. Hozir hamma aql yetgancha boyiga yetyapsiz. Arxetip deymiz, bilmagan holda mana endi qoida bo'yicha tadbirkorda qatnashib kerak, lekin men tanishim edi. Partizanskiy bo'ldi, lekin baribir partizanskiy bo'lsa ham jonuki mana shunda qilma degan tavsiyalarni bering. Bo'ladi-yu, mana shu odam oldi berdim bordi, kelishuvim bordi bo'ldi, lekin bu mani konseptimga to'g'ri kelmaydi. Partizanskiyning samaralisi va partizanskiyning bepulga bo'lsa ham qilish kerak bo'lmagan marketinglarni tavsiyalarni bersangiz. Xo'p, endi bu qanaqa darajada kattaligingizga qarasa kerak, kichkinaroq kompaniya bo'lgan taqdiringizda partizanskiy marketing ko'proq bo'ladi. Qancha kattalashib ketursangiz, anaqani ham katta kemani ham burib olish, og'ir karvon deydi-yu, burib olish ancha qimmatga aylansa kerak.
Mana Dex'i misolida olaylik. Dex'da hozirgi holatda umuman pul ishlatmasdan nima partizanskiy marketing qilsa bo'ladi desa, endi ijtimoiy tarmoqlar o'z yo'liga, u yerda yaxshi kontent chiqazib, yaxshi algoritmlarda topga chiqib olish o'z yo'liga. Buni endi hamma o'zi bilsa kerak. Men o'ylaymanki, sizda obshi klientskiy bazangiz bor Hasan aka va ulardan bir 30% 40% sizdan olmayapti. Mana eng yaxshi marketing yoningizda Baxshivan bor. Bir kuni ujinga, bir kuni abetga, baribir har kuni bir o'zingiz abet yo ujin qilasiz, birlar o'sha katta-katta klientlaringiz bilan baraka topib ko'r. Men mendan olmayapsan, 2 yil oldin rasa olarding, bugungi kunga kelib olmayapsan desa, sizga bular anaqani aytib beradi. Tayyor, asl anaqalarni aytib beradi. Eng qizig'i shunaqa statistika bor ekan. Mijozlar bizadan ketish sababi biz o'ylagan sabab bo'lmas ekan. Biz o'zimizni ayblarimiz yaxshiroq bo'lamiz-ku baribir kompaniya tomonidan yo'l qo'yayotgan. Lekin o'sha sabablarni mijozlar sezmas ekan-da, ana kichkina arzimas sabablar orqali ketib qolar ekan. Masalan, desiz, Hasan aka, o'shanda keluvdim, eshigini yopiq ekan. 9-mayda kelib qo'ygan. Masalan, ishlamayapsizlar deb o'ylagan. Qachon keluvdingiz? 9-mayda keldim deb turibsan o'zing, desiz. Endi shundan antga ketib yubordim deb qop ketib qoldim. Aka, baraka topkir, men o'zim qilib beraman senga. Chiroyli ishlayotuvdik, deysiz. Yoki mana shu qizingizning muomalasi yoqmadi, shunga xafa bo'lib ketib qoldim. Yoki o'sha paytda men xohlagan mahsulot omboringizda yo'q ekan. Ahob, keyin mana boshqalari bor deb, ya'ni ularni olib kelib olish sizga uje ancha arzonroq tushsa kerak. Biznesi egasi chaqirish to'g'rimi yo sotuvchilarni o'zini xatosi orqali mana bizani holatda turib so'radi aytinglar. Voy, xachuni, magu degan holatlar bor. Xohlayman, lekin balki imkoni bo'lmadi. Biznes egasi, men biznes rahbari bor, sotuv bo'limini boshlig'i bor va sotuvchi bor. Sotuvchidan tashqari qaysi holatda sotuv bo'lim boshlig'i, roptor yoki direktor po prodajimdir? Yoki ijrochi direktor yoki qaysilarga biznes egalari murojaat qilish to'g'riroq? Balki men taniganlarim bor, top 100 talik klientim ichida 2000 tadan tanimaganlarim bor. Shunaqa. Endi men o'ylaymanki, bu yerda o'sha mijozingiz segmentiga qaraysiz, nima muammo bilan ketib qolganiga qaraysiz. Masalan, kichkina mijozingiz bo'lsa ham, sizlar tomonidan qo'yilgan juda qo'pol xato bo'ladigan bo'lsa, masalan, endi sizlarda unaqa emas, masalan, deylik, sizning xodimingiz uni shaxsatiga tegib, o'sha qanaqadir bir urush ishkal holatiga olib kelingan bo'lsa, unda albatta kompaniyaning eng katta LPR sifatida o'zingiz chiqib, simvolistikka kechirim so'rashingiz bu juda chiroyli bo'ladi. Va ular bu narsadan juda xursand bo'lishadi. Ular endi kompaniyadan nafratlanishmaydi. Ular faqatgina o'sha xodimingizdan yoki shaxsdan nafratlanishi mumkin. Yoki kattaroq segmentlaringiz bo'lishi mumkin, haqiqiy LPRlar. Pervi litso bilan degan gap bor. Baribir birinchi litso deylik. Masalan, Murod Buildings kompaniyasi Murod akamni agardaki sizdan oldin olib turib, hozir olmayotgan bo'lsalar, balkim u yerda hal qiluvchi inson Murod akam bo'lsalar, Murod akam o'zlarini chaqirib, menimcha gaplashganingiz yaxshiroq bo'lsa kerak. Endi pastroq segmentdagi yoki kamroq chekitdagi oladigan va o'zimiz xodimlari keladigan kompaniyalar ham bor-ku, masalan, davlat tashkilotlarida. U yerda LPRlar deyarli yo'q. U yerda o'sha departamentlar bo'lsa kerak, o'sha marketing departamenti balkim ajratilgan budjet yig'imini ishlatish kerak bo'ladigan bo'lsa, ularga qiziqarliroq bo'ladigan mavzularda chaqirib gaplashganingiz yaxshi. Masalan, sen mana shu ruchkani olsang, boshqa ruchkani olganingga qaraganda, endi bilmadim, uni KPI nima bo'lishi mumkin. Masalan, rahbaringdan kamroq gap eshitasan, nimaga desa bu yaxshi yozadi, bu o'sha rahbaringga bortur, mana qanday degansan, mana biz mana shuni qilsak, bizani mijozlarimizni soni ko'payadi, bizani mijozlarimizdan mamnun bo'ladi. Mana shu uchkan ishlatayotganda bizani premium brand ekanligimizni his qiladi. Sen ham shuni bor rahbaringa aytgan. Yoki undan ham balkim unga bu produktingizdan ham tashqariroq boshqaroq qiymat berishimiz mumkin. Masalan, mana sen kompaniyada marketolog bo'lib ishlayapsan. Sen borginda mana qanaqa narsa qilgin kompaniyangda, senga ko'proq foydali bo'ladi deb aytaman. Men ko'p kompaniyalarni marketologlarini agar degan ishni olmoqchi bo'lsam, foydalanadigan instrumentlarimdan bittasi uni marketologini chaqiraman, networking orqali. Chaqirganimdan keyin uni ayblarini yechib boshlayman. Do'stim, men seni yaxshi ko'raman. Sen ham do'stimsan. Mash narsalarni qilgin, mash narsalarni qilgin. SMMingda mavzuda xato ketyapti. Xohlasang, biz SMM yuritish bo'yicha senga metodologiya qilib beramiz, yillik media plan qilib beramiz. Xohlasang, rahbaringga olib kir. Mana Abba kompaniyasi bizga shunaqa uslubni ko'rsatmoqchi ekan deb turib, men ko'proq unga qiymat yaratamanki, u o'zini ayblarini his qilib oladi. O'zini o'sha nima deb rahbarni oldida qo'pol qilib aytganda, o'sha ochko ishlash olish yo'llarini, taktikalarini o'rgatganimdan keyin u uje menga u yoqdan mijoz olib kelib yashay boshlaydi. Mana bu yoqda haqiqatan Abbaning ham kuchli mutaxassislari bor. Keling, metodologiyani bularga qildirtiramiz deb turib, ya'ni hammani o'zini interesdan kelib chiqib turib sotgan menimcha yaxshiroq bo'lsa kerak. Ajab, Javohir Muzaffar aka, kekras biz va'da qildik 50 ta like bo'lganda sotuvchilar maktab brendi aks etgan bloknot hadiyani g'olibini e'lon qilamiz dedik.
50 like bo'lganda Tursun Muhammad Sharipov nomi eng oxirgi kommentlardan biri edi. Azizlar, live jarayonida har 50 like bizani bir mashhur loyihadan bir esdalik sifatida brendi aks etgan bloknotlarni hadya qilamiz. Xudo xohlasa, mana shogirdimiz Abdulazizga ham aytib qo'ydim. Tursun Muhammad Sharipov kommentariy tugagandan keyin bir sizga aloqaga chiqishadi. Xudo xohlasa, albatta hadyamizni e'lon qilamiz va siz qanday qilib bu hadyani olib ketishni shogirdlaringiz bilan gaplashib olasiz. Shu bilan bir qatorda 100 like bo'lsa, efir jarayonida ikkinchi yana korporativ mashhur sotuvchilar maktabi brendi aks etgan hadyani balkim sizning ismingiz bilan bir hadya qilamiz. Shogirdlarimiz mamdo qiladigan odati bor. Bu degani tirichilik time degani. Bitta maza qilib bir reklamani tomosha qilamiz. Reklamadan keyin sizlar savollaringiz bo'lsa, savol va javoblar formatiga o'tamiz. Impuls Event Zone tadbirlar zaliga kirishingiz bilan sizni xodimlarimiz kutib olishadi. Asosiy zalimiz 200 kishilik hajmga ega bo'lib, sizning istagingizdan kelib chiqqan holda turli xil uslubda joylashuv turlarini taklif qilamiz. Bundan tashqari bizda bir qator sharoitlar yaratilgan. Xususan, elektron doskalar, havo almashtirish va shovqindan himoyalash tizimlari. Talabdan kelib chiqqan holda syomka va coffee break xizmatlari. Tadbir oxirigacha barcha tashkiliy ishlarni o'z bo'ynimizga olamiz. Sizdan talab qilinadigani esa faqatgina to'g'ri tanlov. Tanlovda adashmang. Impuls Event Zone taraqqiyot yo'lida ishonchli hamkor. Impuls Event Zone. Qadrli do'stlar, biz yana efirga qaytdik. Boyagina reklamadan oldin ustoz aytib o'tganlardek, o'zingizlarni qiziqtirgan mavzuga oid savollaringiz bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. Shu imkoniyatdan foydalanib, Muzaffar akaga o'qib eshittiramiz va ulardan javob olishga harakat qilamiz. Muzaffar aka, endi bir savol bor edi o'zimda, ya'ni xuddi oldin bannerli reklamalar kim qanaqa biznes ochsa ham reklama qilish kerak deganda bannerli reklamani tushungandik. Bugungi kunda ham shu SMM shu bannerni o'rnida deb o'ylab qoldik. Ya'ni ko'pchilik tadbirkorlar bilan qanaqa ketyapti marketing desa, SMM qilishyapti, bolalarni olib qo'yganman deydi. Lekin buni ham ishlayotgan, hozir o'sha SMM urfga kirgan paytda ish berayotganlardan ko'ra bugungi kunda ish bermayotgani ham bor. Umuman tendensiya o'zgardi. Umuman odam mijozlarni bilimi o'zgardi. Keling shu haqida ham bir ozgina gaplashsak, ya'ni bugungi kunda qaysi SMM deymizmi, qaysi marketing instrumentlar yaxshi ish beryapti va buni sababi nima va qaysilari qaysi turmanda sal bo'lsa ham urfdan chiqib qoldi. Shunga bir to'xtalsak. Chunki nimaga buni so'rayapman? Buni bilmasdan hali ham o'sha ishlamayotgan instrumentga pul tikib, boyagini o'zingiz aytgandek katta-katta pulni sarflab, lekin natija bo'lmayapti, o'zi marketing o'xshamaydigan narsa ekan deb yurganlar ko'pda, o'shani ham bir yoritgan bo'lamiz. Hop, endi SMM maskev narsa bo'lib qoldi deb o'ylayman shaxsan o'zim, chunki bu kompaniyani xuddi bir kommunikatsiya qila oladigan o'zini bir rasmiy matbuoti deylik-a, matbuoti. Kompaniyada qanaqadir bir muammolar kechib qolinadigan bo'lsa, kompaniyada qanaqadir bir dam olish kunlari bo'linadigan bo'lsa, buni albatta qayerdadir e'lon qilish kerak. Hozir odamlarda bu madaniyat tusiga kirib ketib qoldi deb o'ylayman. Biror bir kompaniya haqida biror bir ma'lumot olmoqchi bo'lsa, shartli Instagramga kiradi, profilni qidirib turib, mana adresi mana bu ekan, palonchi vaqtgacha ishlar ekan. Ba'zida SMM shunaqa holatlar uchun ham foyda beradi. Buni lekin tadbirkorlar mana shu tarafdan foyda berayotganini his qilmaydi. Bu etiklik bir onlayn vizitka vazifasida hozir ish olib kelyapti. Endi ko'p tadbirkorlarga nimaga o'zi SMM foyda bermayapti desa, balkim SMMdan foyda kutish noto'g'ridir. Ya'ni ayrim sohalari bor, SMMdan foyda kutish noto'g'ri. Masalan, deylik, qanaqadir B2B segmentlarining juda ko'p qismida SMM juda katta foyda olib kelmaydi. Ularga bu faqatgina imij olib kelishi mumkin. Endi bevosita ta'sir qilmaydi desam to'g'ri bo'lsa kerak, bilvosita ta'sir qiladi baribir. Yangi produktlaringiz bo'lsa, u yerda e'lon qilib turishingiz, o'zingizni uslugalaringizni, ro'boy aytganimdek, yangi marralarga chiqayotganingizni qo'yishingiz mumkin, lekin odamlar mana men SMMingizdan keldim deb turib, direktingizga yozib turib, boshqa qilib kelmaydi. Endi shunaqangi mahsulotlar borki, to'g'ridan-to'g'ri SMM orqali sotsa bo'ladi. Masalan, mana mebellar bor, masalan, mana fast foodlar bor. Ya'ni doimiy ko'p iste'mol qilinadigan mahsulotlarni yoki bir odamlar o'zi B2C deylik, B2C bizneslarni SMM orqali sotuvni yo'lga qo'yish hozir уже men o'ylaymanki, bundan keyin yanada aktuallashsa kerak. Odamlar bundan keyin o'rtacha vaqti 6 soat 7 soat atrofida telefonda vaqt o'tkazar ekan.
8 soat uxlasa bu degani umrining yarmini telefonda o'tkazar ekan. Men telefonimda anaqa keladi, statistika keladi, 8 soatlab telefoningda o'tirding deydi. 8 soat bu o'zi 8 soat uxlasam, 8 soat telefonimda o'tirsam, 1 soat ovqatlansam, 1 soat ham boshqa ish qilsam, men asosiy hayotim shu telefonimda bo'qotdi. Avvallari flyerlar tarqatilardi. Flyerlar afsuski ma'lum bir joyda ma'lum bir vaqtdagina tarqata olardingiz. Endi flyerlar ham ko'payib ketib qoldi. Biz insta o'qigan paytimizda flyer tarqatishardi promotorlar. Xudo xolasiz 2 metrdan keyin yerda sochilib, uvol bo'lib yotganini ko'ramiz. Endi bu ham ikki xil hududga bo'lsak bo'ladi. Urban hudud hamda rural hudud. Faqatgina Toshkentda poytaxtda flyer ishlamayapti. Lekin biz analizimizda viloyatlarda hali ham yaxshi ishlayotgan ko'rishimiz mumkin. Buni o'sha ma'lumot o'rnida aytib ketyapman. Lekin bilasizmi? Baribir qayerda reklama qilmang, eng muhim narsa bu nima taklif qilishingiz. Ko'pchilik tadbirkorlar aytadiki, target yaxshi qilasizlarmi, nimadirlar deyshadi, ya'ni kuchli sotuvni kuchli targetda nasibasida bo'lishadi. Yoki mana yosh yigitlar keladi, kim bo'lmoqchisan, ozmi maqsading nimasi? Men 5 yil ichida eng kuchli targetolog bo'lmoqchiman dedi. 5 yil ichida kuchli targetolog umuman kerak bo'lmasligi mumkin. Suni yong o'zi belgilab qo'yadi. To'g'ri. Shunda siz berayotgan o'sha reklamaning posteringizni ko'radi, tak deydi, bu mebel deydi. Mebel bo'lgandan keyin kimlar qiziqadi deydi. Yaltir yiltir ekan deydi. O'zbeklar qiziqadi deydi. Yoshi nechida deydi. Shu uylanayotgan yoki bolasini erga berayotgan yoki uylantirayotganlar qiziqadi deb turib, o'zi algoritmdan yaratib, o'zi sizga hozirligidagi generatsiya qilib beradi. Hattoki hozir ham o'sha Neuro AI deydi, uski suniy ongida Facebookda, Instagramlarda lead generatsiya agarda siz biror-bir studiyangizni, produktingizni qo'yadigan bo'lsangiz, erkaklarning mahsulotini adashtirib, ayollarning segmentiga qo'yib yuborsangiz, sizga erkaklardan lead kelishi boshlaydi. Ijtimoiy tarmoq sizga chunki lead bilan gaplashadi, har birta lead uchun 1 dollar, 2 dollar oladi, unga ham lead olib kelmasligi noto'g'ri. Masalan, Javohir aka adashib ketibdilar shu yerda deb avtomatik o'zi spontanni qaror chiqarib turib, erkaklik ko'rsatishni boshlaydi. Eksperiment qilingan. Ha, shunaqa. Masalan, erkaklarni kasbim shuni ayollarga reklama qilsangiz, erkaklarga yuboryapti. Shunaqa, shunaqa. Balkim siz erkaklarni kasbim shuni ayollar erkaklarga podarka qilsin degan maqsadda qilishingiz mumkin. Agardagi qilsangiz, o'shanda mana erkaklar kasbim shuni qo'yasiz. Lekin mana masalan deylik, hali nima dedi 23 fevral dedi, 14 yanvar dedi, erkaklarga sovg'ani ayollar berish uchun ayollarga nima qilasiz? Yo'q. Bu yerda o'sha baribir o'sha messej yozasiz-ku, masalan, turmush o'rtog'ingizga sovg'a qiling, yaxshi ko'rgan yigitingizga sovg'a qiling, farzandingiz anaqaga sovg'a qiling deb yozganingizda, o'zi buni ayollar ko'radi boshida. Baribir ayollarga ko'rsatadi. Ayollarga ko'rsatgandan keyin agarda ayollar umuman reaksiya bo'lmasa, erkaklarga ko'rsatib ko'radi. Yoki ayollarni siz toifasini belgilab qo'ydingiz, menga duos rusiy zabon ayollari ko'rsatdi duos, rusiy zabon ayollar umuman reaksiya bo'lmasa, o'zbek zaboniga ko'rsatib ko'radi. Palonchi narsaga qiziqadigan bo'lsin desangiz, unda qiziqmasa, bunga ko'rsataveradi. Men bolalarga prikol qilib aytaman, sizlar Mark Zuckerbergdan ham yaxshi target yoqasizlar deyman. Nimani? Mark Zuckerbergga qaraganda ham yaxshiroq target yoqasizlar O'zbekistonda. Ha, yo, endi nimaga unaqa aytsam, Zuckerberg agar kelib turib, hamda bizani bolalardan endi juniori kelsa ham, osh haqidagi postni bizani bolalar yaxshiroq yoqoladi, chem Zuckerbergga qaraganda, chunki gap targetni nasibasida emas endilikda. Avvallari shunaqa bo'lardi, rasmlar kichkina bo'lish kerak, tekstlari juda kam bo'lish kerak, avvallari shunaqa qoidalar ishlardi. Hozir bular ham o'zini o'zi sig'mayapti. Ya'ni bularda ham hozir raqobat kuchayib ketdi. Deylik, Google'da reklama berishingiz mumkin, Instagram'da bermasangiz, Facebook'da berishingiz mumkin. Demak, samarali target berish ham muhimda, to'g'rimi? O'sha kontent muhim. Men o'ylaymanki, bundan keyin kuchli kontent yaratuvchi yigitlar qolsa kerak, kuchli o'sha men David Ogilvy'ni balki o'sha reklamni anaqalarini ko'rgan bo'lsangiz, kichkina message anaqa bilan, kichkina suratlar bilan katta messajlar berib qo'ygandi. Mana endi shunaqa kontent yaratadigan bolalarni davri keladi. Bu yerda faqat anu nastroykani belgilab qo'yish bu funksional ish. Mana masalan, yaxshi targetologga kimdir keldi, Hasan aka dedi, men bitta binoim bor, yo sotishim kerak, yoki arendaga berishim kerak, bitta dona uyim bor, bitta dona masalan ofis qurib qo'yganman, yo sotmoqchiman, yo arendaga beraman. U qanaqa psixologiya, qanaqa algoritm bilan aytaylik, kimdir keldi, men 2 oy, 3 oy, 4 oy ko'chada izdayotsa arendaga prodayotsa yozdim, bo'lmadi. Targetologga borsa o'sha natijaga erishtirishga sababchi bo'ladim? Menimcha ham bo'ladi. Qandoq qilinadi? Bunda ham nima qilinadi desa, o'sha erinmay har bitta zo'r keys ochib ketmoqchiman. Именно target reklamada kreativ ishlatish noto'g'ri.
Unda mesajni to'liqonli bergan yaxshi. Bir kuni biz bitta Medzinsk universitetiga target yoqib berganmiz ancha oldin. O'ylaganmizki ota-onalarning eng katta orzusi o'zini farzandini doktor qilish deb yozganmiz. Sizga doktor farzand tayyorlab beramiz deb yozganmiz edi. Odamlar telefon qo'yapti. Ana bolali bo'la olmaymiz, yordam bera olasizlarmi deb turib. Ya'ni target reklamani to'liqonli o'qib ko'rishmaydi deb. To'liqonli o'qib ko'rishmaydi. To'liqonli o'qib ko'rishmaganidan keyin odamlar boshqacha tushunib qoladi. Sizda uzilliklarning kattasini bo'lib qolishi boshlaydi. Shuning uchun ham target kontentlarida hali u sizni baribir tanimaydi. Keyinchalik profilingizga o'tib olib, podpisatsiya qilganingizda, sizga podpisatsiya qilgandan keyin, keyin har xil kreativlar, har xil sarkazmlar ishlatsangiz, keyin tushunishni boshlaydi. Ana tushunmagan bolangizga ham, ya'ni yosh bolaga ham kattalarning hazilini qilsangiz, to'g'ridan-to'g'ri tushunib qoladi. Bu ham xuddi shunaqa. O'shaning uchun deylik qanaqadir ofis bor, ofis ijaraga berilyapti, aniq tiniq qayerda joylashganini yozish kerak, necha kvadrat berilayotganini yozish kerak, necha kun kanikul berilayotgani o'sha hattoki anoni ham qo'shib qo'ysak bo'ladi. Men aytdim-ku, ofis qo'yamiz, shuncha pul ketishini bilganimda tayyor joyda o'tirardim. Shuni ham balkim oxirida o'zingiz agar shunaqa remont qilib o'tiradigan bo'lsangiz, sizga mana buncha yalinardi. Biz orqali o'tirsangiz, mana siz mana buncha o'tirasiz deb turib, raqamladi. Statistikasini oxirida bir call to action yozib qo'ysa ham qiziq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Qiziqlash kerak ekan. Juda muhim, siz boya aytdingiz, nimaga chiqish muhim dedingiz, algoritmni topga chiqish muhim. Ko'pchilik sizga hammaga sira emas, yo hamma biladi buni dedingiz, hamma bilmaydi deb hisoblaydi. Hattoki Hasan aka tajribali tadbirkor sifatida algoritmga topga chiqish deganda oddiy boshqa biznes egalari 10 ta tanigan odamdan 7-tasi biladi yo bilmaydi deb hisoblayman. Topga chiqish degan nima nazarda tutiladi? Topga chiqish nima beradi va qanday chiqish kerak degan temani ochsak bo'ladi. Topga chiqish mavzusi avvallar bunaqa rivojlanmagan edi, chunki bozorda o'zi o'yinchilar kam edi. Masalan, qanaqa o'yinchilar desangiz, ijtimoiy tarmoqlar, masalan, Instagram o'zi dominant edi. Aytardiki, men seni juda ham foydali ma'lumotingni ham topga chiqazmayman. Ya'ni chiqazardi, juda ano sudrab chiqazardi, agar menga pul to'lamasang derdi. Akselerator kerak bo'lardi doim. TikTok chiqdi. Odamlarni juda katta qismi Instagramdan TikTok o'tib ketayotganini ko'rdi. Nimaga desiz, TikTok yaxshi kontentlarni, yaxshi videolarni topga chiqazardi. Ya'ni topga deganda juda ko'pchilikka promoter o'laroq chiqazib berardi. Tanishlarimizda bor, arxitektor bo'ldi. TikTok o'zidan 90 ming dollarga yaqin adashmasa mana qolishgan. Bitta videoni orqasidan 90 ming dollarlik zakaz olishgan. 30 tacham kvartira olishgan, o'sha 3 ming dollardan taxminan chizishsa ham 90 ming dollarga yaqin zakaz olishgan. TikTok o'zini aktivni klientski bazasini ko'paytirib olish uchun algoritmlarni bir muncha yumshatib qo'ygan. Bu nimaga olib keldi desiz, bu YouTube Shortslar rivojlanib ketishiga olib keldi. YouTube endi o'zini ustida ishlashni boshladi. Raqobat. Raqobat. Facebookda videolar topga o'sha rekomendatsiyaga chiqishni boshladi va Instagram ham o'zini algoritmlarni yumshoqroq qildi. Mayli, puling kerak emas u, menda qolgan hech bo'lmasa o'tirgan degan narsaga o'tirdi. Endi bundan biz foydalanib olishimiz kerak, bundan biz foydalanib olishimiz kerak. Endi topga chiqish qanaqa bo'ladi desa, topga chiqish o'sha sizni auditoriyangizga yoqadigan yoki o'sha qaysidir hududda yashasangiz, qaysidir hududda yoqadigan foydalanuvchilarga qiziq bo'lgan mavzularda gapirsangiz va o'sha mavzu oxirgacha ham ko'rilsa, o'sha topga chiqish deyiladi. Endi bunaqa mavzuni qayerdan topaman, men bunaqa bilmayman-ku desa, bunda ham o'sha anaqa yo'li bor, kreativ yo'li bor, kreativ решение bor. Deylik, siz biror bir sohada, deylik mana HR mavzusizdi, mutaxassissiz, lekin qanaqa mavzuda kontentlar qilishni bilmaysiz. O'shanda nima qilish kerak desiz, kirin, Yevropaniki kirin, kirin, Rossiyaniki kirin, kirin, SNGniki kirin, o'zimizdagi kuchli-kuchli HR-larning naqasiga kirindi. TikTokiga kirin, YouTubega kirin, Instagramga kirin. Qaysi mavzuda gapirganida topga chiqdi. O'sha mavzuni ko'ring, nima gaplar gapirgani uchun topga chiqdi. Odamlar deyarli bir xil. Internet zamonida odamlar uje deyarli bir xil bo'lib ketyapti. Chunki Amerikani trendi bugun kunda mening telefonimda chiqyapti va bu menga yoqyapti. Ular bekorga bu narsani qilmayapti. Ya'ni odamlar o'sha globalizatsiya deydi. Amerikadagi odamlar biz deyarli bir xilmiz, qiziqishlarimiz bir xil. Biz bir xil telefon tutamiz, bir xil kiyimlar kiyamiz, biz bir xil brendlarni iste'mol qilamiz. Coca-Cola'lar ichamiz masalan. Siz ham Amerikadagi HR toping. Mana o'zimizdagi Rossiyadagi, Qozog'istondagi HR-larni mavzularini toping. O'sha mavzularda kontent tayyorlashni boshlang. Qanday tayyorlashni boshlang. Biz yaqinda bitta akamizga o'sha ular ham ana qilishadi, uy qurish bilan shug'ullanishadi. Moskvada bitta anaqa bor edi. Adresni Peterburg degan bitta bloger qiz bor edi. U ham shu qurilish haqida gapiradi. Promotorlar million-million promotor bo'lib ketgan.
nimaga shunaqa bo'lgan deb o'yladik-da, xuddi shu mavzularni prosta o'zbek tiliga tarjima qilishni boshladik. Hozir bu akani kim shunaqa promotorga ega bo'lib ketib qoldi. Mana oddiy misol. Rossiyadagi bor muammo bizda bor. Rossiyada ham xodimlardagi bor muammo bizani tadbirkorlarimizda xuddi shu muammo bor. Sing globally act locally. Ha, shunaqa. Sing globally act locally bo'ladi. Mana bu algoritmni tushunishingiz uchun, odamlarga nima yoqishini bilib olishingiz uchun dastlabki MVP holatdagi qilishingiz mumkin bo'lgan ishlar. Ajoyib. O'zim bilan kecha mana startup bo'yicha audio kiniga zo'r yangi kitob chiqaruvdi. O'shani eshitdim. Startup ham aytibdi. Deydi, nimadir yarataman deb deydi, boshingni qotirib o'tirma deydi. Mana oldin mana ko'p noto'g'ri fikrlash bor. Ana unikalni narsa yarataman deydi ko'pchilik. Bu ham aytibdi-ki, katta-katta o'sha Gagawasaki bo'ladim, boshqalarni aytibdi. Yo, sen xuddi mana Akmal aka ham bir aytibdi, biznes yaratayotganda bitta loyihani modelni boshqasiga sen adaptatsiya qilsang, o'sha single global local qilsang ham yangi narsa kelib chiqaveradi. Hozir o'shani isbotini ko'rib turibmiz. Azizlar, savollaringiz bo'lsa albatta izohlarda savollaringizni yozib qoldiringlar. Va shu bilan bir qatorda mana ko'pchilikni bizada tomosha qilayotgan muxlislar qaysi shahardan tomosha qilyapsizlar? Biz uchun qiziq. Va shu bilan bir qatorda yoshingizni yozib qo'yinglar. Bizga asosiy muxlislarimiz yoshi va qaysi shahardan kuzatayotgani juda bir o'ziga xos bir feedback bo'ladi. Va o'zingizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, savollarga e'tibor qarating. Bugungi kunda biznes egalarida savol turibdi. Hasan aka, Muzaffar aka, Javohir aka, Facebook muhimmi, Telegram muhimmi, Instagram mı, YouTube mı, TikTok mı, Shorts mı? Çok ko'payib ketdi. Qaysiga prioritetni ko'proq beray degan savollar tug'ilishi mumkin. Keling bu mavzuni ham bir ochishga harakat qilaylik. Hop, endi o'zi O'zbekistonda unaqa markaziy kanallar unaqa ko'p emas, o'zi sanoqli, iloji bo'lsa hammasini shurish kerak. Endi bu yerda ayrimlari bor, ularni faqat messenger sifatida yoki bir shaxsiy blog sifatida yuritiladiganlari bor. Kompaniya o'laroq yurg'izish uni hali madina shakllanmagan. Masalan, Twitter. Twitterda yurg'izaymi, yurg'izmaymi desa, yo'q, Twitterda yurg'izish uchun ham bitta kooperator olib, Twitter yaxshi ko'radigan algoritmda tekstlar yozishni o'ylab o'tirmang. Bu sizga qimmatga tushadi uni kooperator ishlatish. Undan ko'ra shu mehrni Instagramga, Facebookga bergansiz yaxshi tavsiya bergan bo'lardim. Endi bu ham o'sha boyiga siz agar bir baliq ovchisi bo'lsangiz, sizni baliqlaringiz qaysi ko'ldaligini bilib olishingiz kerak. Masalan, viloyatga faqatgina mahsulotlarni sotadigan do'stlarimiz bor, tadbirkor akalarimiz bor. Viloyatda hali Instagram, Facebook, Telegram, Telegram deb mana Facebook, Instagram, YouTube'lar juda yaxshi rivojlanmagan. Nimaga desa, ularda hali internet muammosi hali ham aktual. Ular hali ham megabaytim ko'p ketib qoladi deb o'ylaydi, chunki megabayt qimmat turadi. Ya'ni qishloq sharoitida. Endi to'g'ri, o'sha viloyatda ham segmentiga bog'liq. Viloyatda ham agardagi puldor segmentiga, viloyatda ham shu yuqoriroq saviyaliroq segmentiga balki mahsulot sotmoqchi bo'lsa, unda YouTube, Telegram, TikToklarni taqiqlash kerak emas. Viloyatlarda men o'ylaymanki, zo'r hali ham foydasi beradi. Esingizda bo'lsa, o'zimizda ham bir 5-6 yil oldin Telegramda reklamalar berish asosiy urf bo'lib ketgan edi. Kunuzda bo'lsin, kanallarning dodasida bo'lsin, hozir xuddi shu tendensiya viloyatlarga ko'chgan. Telegramda reklama berish. Endi Toshkent hududlarida qaysi biri yaxshi desiz, toshkentlik foydalanuvchilar anaqalar asosan eng ko'p vaqtini Instagramda o'tkazar ekan. Demak, ko'proq fokusni menimcha Instagramga berganimiz yaxshiroq bo'lsa kerak. Ajoyib. Yana savol tug'iladiki, aqlim yetmaydi. O'zim 5-6 osh tegini oldirib, 5-6 qo'y tegini o'ldirib, qorom o'ldirgandan ko'ra outsourcega berganim to'g'rimi? Lekin o'zimda jamoa shogird tayyorlab, bir oy ikki oy qiynalsam, keyin o'zim jamoamni yig'ishim to'g'rirami? Shu savollar ham bir menimcha yoritib ketsak to'g'riroq bo'ladi. Endi agar umuman xabarlari bo'lmasa, menimcha boshlanishida hech bo'lmasa to'g'ri KPI qo'yishni o'rganib olib, qanaqadir SMM kompaniya bilan ishlaganlar yaxshiroq bo'lsa kerak. Chunki hali SMM nimaligini bilmaydilar, qanaqa xodimlarni deylik, anaqa ishga olish kerakligini bilmaydilar-da. Ko'p tadbirkorlar. Shuning uchun menimcha boshlang'ich etapda outsourcingdan ishlab turishganligi yaxshi. Hech bo'lmasa SMM nimaligini ko'proq, marketing nimaligini tushunishadi. Bir muncha kattaroq kompaniyalar, ular shtatda qilgani ko'proq ularga ma'qulroq bo'ladi. Chunki ko'p katta kompaniyalar holding kompaniyalarga to'g'ri keladi. Ularda bitta ikkita emas, uchta to'rtta loyihasi bo'ladi. Bir vaqt o'zida ular o'sha uchta to'rtta loyihasini faoliyatini olib bora oladi. Bu ularga ancha arzonroq tushadi. Arzonroq tushmagan taqdirda ham agardaki ular uchun mijozlar bilan to'g'ridan-to'g'ri kommunikatsiya qilish muhim bo'ladigan bo'lsa, uzoqdagi
kampanyanın arkonu 10 metre bo'lib ketib qolsa, o'zingizniki 2 metre bo'ladi. Sal tortsangiz ham anaqasiz tezroq bo'ladi. Ya'ni ular bilan gaplashish, o'zingiz fikrlaringizni to'g'ri ifoda qilib olish insource ya'ni o'zingizdagi komanda bilan birmuncha osonroq bo'ladi. Endi bu ham kampaniyaning turlariga bog'liq. Masalan, men retailerlarga hech qachon tavsiya bermayman outsource ga berishni. Retailda chunki kuniga 3ta, 4ta yangi xabar chiqadi. Retail deganda o'zi aksiya degani. Ular har kuni aksiyalar haqida gapirishadi. Ular har kuni ijtimoiy tarmoqlar orqali call to actionlar qilish kerak. Bularga o'sha marketing jamoa yig'ib turib, marketing jamoasini rahbar qo'yib turib, uni qo'l ostiga o'sha SMM departament qilib berilgan yaxshi. Lekin katta kalibrdagi kompaniyalar bo'ladi, lekin ularga kommunikatsiya qilish juda muhim emas. Masalan, ishlab chiqarish kompaniyalari bor. Mana televizor ishlab chiqaradigan Premier degan bir kompaniyani olaylik. Bular outsource kompaniyaga bersa bo'ladi. Outsource kompaniya bularni ancha yaxshiroq qilib bera oladi. Coca-Cola masalan. Ular o'sha produktini bir oyda 10 ta, 15 ta publikatsiyalar orqali bildirib tursa, etib tursa, ularga mana shu o'zi kifoya. Ajoyib. Outsource'ga berishda yo'l qo'yayotgan xatolar. Biznes egalar aytadi, Hasaniga bir oyda 1-2000, 3000, 4000 dollarlar ham sarfladi, ko'ngli to'lmadi deydi. Nimadan ko'ngil to'lyapti? Mana bozorda yaxshi tajribali mutaxassislar bor, lekin o'zi kecha boshlagan, avvalgacha maktab bo'yapti-da, aslida u hali qaysidir evosdan bir kes bo'ladi, nimaylar halolmiz, ne halolligi ham bitta SMS'ning xatosi. Kompaniyaga qimmat ketishadigan xatolar yo boshqa keslar bo'ladi, mana shu kuzatuvlaringizni ham bir bo'lishsangiz. Hop, outsource kompaniyalar nimaga naqib bo'lmaydi? Ko'pchiligi biznesmenlarga foyda keltirmaydi, chunki aksar biznesmenlar o'zi noto'g'ri KPI qo'yib qo'yadi. Noto'g'ri KPI qo'yib qo'yadi va ularni marketing qilib berayotgan harakatlari to'g'ri obrabotka qiladigan bo'limi ham bo'lmaydi. Mana biz bitta qotim mebelning fabrikaga ish qilib berardik-da. Boshim juda ko'p klient olib kelardik, biror ortasiga sota olmas edi. Bilsak, sotuvchisi yaxshi sota olmas ekan. Endi ular juda katta fabrika. Keyin sotuvchisini almashtiruvdi, bizni ana faqat maqtashadi. Masalan, zo'r ishlaysizlar, sizlar ana zo'r yana klientlar olib kelishadi. Endi vaziyatni to'g'ri baholash ham muhim. Ya'ni kimda o'tyapti o'zi bu yerda asosiy ayb marketingdami yoki bu yerda ichkaridagi sotuvdami deb. Degeneratsiyami, lida konversiyada. Lida konversiyada. Buni ham bo'lmasa sizlar audit qilib berayotganingizda diktasini analiz qilib konversiyadagi xatolarni ham audit qilib berishingiz kerak ekanda. Shunaqa, shunaqa. Mana masalan, ikki instruksiya berishingiz kerak. Ha. Endi aksar kompaniyalarda CRM ham yo'q. Masalan, aksar kompaniyalarda CRM ham yo'q. Bir oyda masalan, deylik 100 ta noutbuk sotmoqchisiz. Noutbuk masalasini oldik. Bu degani 26 ish kuni bo'lsa, kuniga 4 tadan prodaja degani. Kuniga 4 tadan prodaja deganda o'rtacha 10% konversiya bo'ladigan bo'lsa, bir kunda sizga 40 ta potensial mijoz murojaat qilish kerak, lead murojaat qilish kerak. Ko'p SMM kompaniyalar ham, ko'p tadbirkorlar ham mana mana shuni atrofda aylamaydi, boshqacha narsalar haqida o'ylaveradi. Kimga reklama beramiz, nima qilamiz? Yo'q, balki bizga katta reklama kerak emasdir. Balki bizga katta reklama kerakdir. Shuni avval bilib olishimiz kerak. Endi shu 40 ta mijoz olib kelish uchun nima ishlar qilishimiz kerak degan fikr o'ydan kelib chiqiladi. Kerak. Najot ta'limmi? Masalan, qaysi rubrikalarga hamkorlik qilamiz? Bu zo'r. Ularda noutbuk olishadi, taxminan shundan kuniga 2 tadan prodaja bo'ladi. Yoki kuniga shundan 10 ta odam murojaat qiladi. Endi 30 tani hal qilaylik. 30 tadan deylik 15 tasi target orqali kelsin. Yaxshi. Deylik qanchasi qoldi? Yana 15 tasi qoldimi? Ya'ni 15 tasi qolayotgan bo'lsa, endi qolgan 15 tasini qanaqadir influencerlardan tortaylik yoki o'zimizni boshqa bir klientga bazalarimiz qaytadan qo'ng'iroq qilish orqali topaylik deb turib, o'sha dekompozitsiya qilinsa, naqa kompaniyalar bilan ishlasa bo'ladi. Kecha chiqqan, hali unaqa juda marketing yaxshi tushunmaydigan bo'lsa ham, to'g'ri KPI qo'yish orqali anaqa SMM kompaniyalar bilan ishlasa bo'ladi. Endi mana Sardor Mamadaliyev akamiz savol yo'llabdilar. Agressiyadan etichni sotuvga o'tish uchun qaysi pog'onalardan boshlash va davom ettirish kerak? Javohir aka, iltimos savolimni o'qing degan ekan, mana o'qidik. Bitta qaytarib olaman. Agressiyadan etichni sotuvga o'tish uchun qaysi pog'onalardan boshlash va davom ettirish kerak degan ekanlar. Agressiyadan etichni sal savol menga tushunarsiz bo'ldi. Men bo'lmasa ozgina tushungandek bo'ldim. Agar ruxsat bersanglar, men o'zim fikrim bildirsam. Endi agressiya deganda bular menimcha nazar tutayotgan bo'lsalar kerak, chunki Sardor aka Mamadaliyev oldingi ko'rsatuvlarimizda ham aynan sotuv bo'yicha ishlayman, sotuv menejeriman degandilar. Endi agressiya deb
Oldim o'sha hali mijozni muammosini aniqlamasdan turib, mijozga nima kerakligini bilmasdan turib, faqat meni produktim oldi, buni maqtuvradigan, hali jonga tegib ketadigan sotuvchilardan qanaqa qilib bir etishniroq, to'g'ri maslahat beradigan, to'g'ri taklif beradigan sotuvga o'tsa bo'ladi, demoqchi bo'lgan bo'lsalar, buni asosiy yo'li shu mijoz bilan to'g'ri kommunikatsiya qilish, mana to'g'ri xulosa qilish, eshitish. Ya'ni mana yaqindagi katta-katta ekspertlar ham aytibdi, Alloh taolo ham odamga ikkita quloq, bitta og'iz bergan. Ya'ni bu degani gapirishingdan ko'ra ikki barobar ko'proq eshitish kerak. Bu nima degani? Mijoz keldi, uni to'g'ri eshitish kerak. O'zi nima maqsadda keldi? Nima qilmoqchi? Balki sizning mahsulotingiz kerak emasdir, noto'g'ri kelib qolgandir. Kerak bo'lsa ham, umuman siz kutmayotgan mahsulot kerakdir. Nima muammosi bor? Shuni aniqlab, to'g'ri taklif berish. Boyagina ko'rsatuv boshida Muzaffar aka ham aytdilar. Uning uchun, siz mijoz uchun qayg'uradigan bo'lsangiz, bu hech qachon sizni bir agressiv sotuv qildi, meni nimagadir majburladi, meni mahsulotini olishga majbur qildi, o'zim xohlamasam ham qo'limga sutkizib jo'natib yubordi demaydi. Naborot sizdan rozi bo'lib, xursand bo'lib, bergan pulini sizga qaysidir ma'noda o'zi ko'ngildan chiqarib, boyagina aytganlardek, o'ziga qo'shib boshqa mijozlarni ham tortib kelishiga sabab bo'ladi. O'shaning uchun ko'proq mijoz bilan yaxshi munosabatga kirish kerak, yaxshi uni tinglash kerak, muammosiga to'g'ri yechim bera olish kerak va asosiysi do'stona munosabat o'rnatish kerak. Menimcha endi bular o'sha kichikroq tadbirkorlik subyektlari haqida gapiryaptilar, do'konlar, magazinlar haqida gapiryaptilar. Bunaqa holatlarda o'zi odatda rahbar o'zi agressiv bo'ladi. O'zi keladi, "Oy, nima sotmayapsan?" deydi. O'zi tapir-tupir sochishga o'rganadi. Xodimlari, rahbari ko'zgusi bo'ladi. Men endi shaxsan o'ylaymanki, lider ning darajasi teng bo'ladi yoki kompaniya undan kichikroq bo'ladi. Hech qachon kompaniya liderdan oshib ketib qolmas ekan-da. Agardaki lider shu kompaniyani boshlab chiqayotgan bo'lsa, shuning uchun men endi shaxsan tavsiya bergan bo'lardim, balkim bu yerda sotuv uslublarini agar bular o'zgartirishmoqchi bo'lsa, rahbardan boshlaganligi yaxshi. Rahbar o'zi avvalambor buni tushunib anglab yetsa, sotuv ya'ni faqatgina bir kunlik jarayon emasligini, o'sha bitta mijoz, bitta yangi mijoz, eski mijozdan 36 barobar qimmatroq kelishini anglasa, o'sha kelayotgan har bitta mijozga o'sha aytganingizdek ortiqcha narsalarni tiqmasdan samimiy bo'lishga harakat qiladi. Sotish uchun sotmagin degan gaplar bor-ku. Sotmasdan sotish kerak. Sotmasdan sotish haqida o'ylab ko'rsa kerak. Menimcha bu yerda o'zi rahbar o'zi aniq anglab chuqur tushgandan keyin bolalariga menimcha anaqa qila oladi. Yo'q, yana bir savol kelgan ekan. Ayibxon Maqsudov muxlisimizdan. Assalomu alaykum Muzaffar aka, Abba brendi nima ma'noni anglatadi? Abba brendi, alaykassalom. To'g'risi ikkita harfni shu shafl qilib turib olganmiz. Juda anaqa o'ylanilmagan, chuqur tushunilmagan. Jaranglikka qolgan uchun, o'zimizga yoqqan uchun shu nomni tanlaganmiz. Keyinchalik juda ko'pchilik kelib, shuni menga soting, internet magazin qilaman deb, internet magazinlarda anaqa yuradi, hazil yuradi. A bilan boshlanadigan internet magazinlar muvaffaqiyatli bo'ladi deb. Amazon, AliExpress, masalan, Alibaba. Moshina nomeri olayotganda ham Abba nomerlar chiroyli bo'ladi. Hali 1661, 1441 deb bir nima qilishadi. Moshinalar nomeri Abba nomeri. Xo'p, endi yana mana bu yerda masalan har safar tepada toshim memosdan otayotganda bersam reklamasini. Sardor Mamadaliyev teparoqda savollari bor. Ha, o'shani boya hozir ustoz o'qiganman, to'g'riroq aytib beray. Beshir reklamasini mana sizni ko'p shu bilan bog'lashadi Muzaffar aka. Ya'ni beshir o'sha batareykalarini mana mussi tagidagi yana dumaloqqa o'xshatib konsepsiya qilgan edi. Shu haqida so'ragan ekan, bu qanday g'oyasi qanaqa kelgan, buni bir yaratilishi shu haqida ham ozgina to'xtalib o'tsangiz, balki buni oldin gapirgandirsiz, lekin bizani muxlislarimizga ham bir yangilik bo'ladi. Beshir o'zi rahbariyati juda hurmatga sazovor, juda o'zi kreativ insonlar. Bu g'oya o'zligidan chiqqan. O'sha mosga qarab endi qanaqa genetsiya bo'lganini aytib beraman. Bu g'oya amalga oshishidan 3 yil oldin chiqqan, qaralgan, shu mosga qarab turilganda xayol kelib qolgan ekan. 3 yil tinimsiz harakat qilib turib, o'sha joy olingan. O'sha olinayotgan jarayonda biz qatnashganmiz. Undan keyingi kommunikatsiyalarda mana bugun kungacha hozir Beshir bizda. Beshir degani esa o'sha mostdagi yana reklamani qo'yishini aytyapsizmi yo nima? O'sha Beshir, Beshir batareykalarini brend nomi. Biz ijtimoiy tarmoqlarda juda aniq yoritamiz. Zamonga hamnafas yoritamiz. Uni kuzatuvchilari biladi. Har bitta vaziyatga o'zini shu komiks janrida ko'proq yoritish. Komik janrida yoritishga harakat qilamiz. Odamlar
Hatta hazır xitir kunuz o'qmasak ham bo'lar ekan. Beshirga kirsangiz ham yengiliklar bor ekan deb turib, har bitta yengi, masalan, kimdirlar bir panch urib qo'yadi, kunuzlar buni yoritadi, o'shalarni biz beshirda kulgili qilib yoritish o'ylaganmiz. Mana shu 3-4 yildan beri zo'r odamlarga yoqimli bo'lib kelyapti. Nimaga desiz, batareykani boshqacha qilib yoritish qiyin. Oddiy batareyka. Uni faqatgina funksionalligini etsiz, 3-4 ta postdan keyin bo'ldi. Va u funksionallar odamlarga qiziq emas. Uni ichida qanaqa anaqalar ishlatilgan, xomashyolar ishlatilgan, ular qiziq emas. Ko'proq o'sha vaziyatga bog'lab turib, strategiyani to'g'rilagan sizlar. Kommunikatsiya strategiya shunaqa to'g'ri tanlangan va savdosiga yaxshi ta'sir ko'rsatgan. Bu B2C massiv odamlarni ongida qalbdan joylash kerak-da. Shunaqa shunaqa. Andura selga o'xshab, beshir degani shu nimada nima qilish. Shunaqa hozir mana yaxshi anaqamiz bor. Beshir brendi bilan nima mahsulotlar chiqasi? Xudo xolisi alhamdulillah juda yaxshi ketyapti. Ijobiydi. Ijob, ya'ni udnitsil chiqazibmiz. Anaqa chiqazilmayapti, lampochkalar chiqazilmayapti, fonarlar chiqazilmayapti. Produktli avvalam bu kompaniya o'z distributsionniy kompaniya boshqa lampochkalar sotgan Xitoy ekan. Zo'rg'a sotgan, hozir 5 yilikini hazirlashib olib kelishganligida tugab ketib qoldi. Qani. Ya'ni brendning kuchi, brend kuchi. Muzaffar aka, mana strategiya deb aytdik. Men strategiyanichi shu marketingdan o'z 80-20 qonuniga qiyoslayman. Ya'ni strategiyani o'zi to'g'ri tanlab olishga 80% energiya ketsa, balki uni amalda qo'llashga 20% balki usiga kerakdir. O'shaning uchun kompaniyalarga marketing strategiya qilib berayotganingizda qaysi omillarni ko'proq analiz qilasizlar? Qaysi omillarga tayanasizlar? Mahsulot omiliga, uni sotib oladigan mijozni psixologiyasi deydimi? Shu haqida yozgan to'xtasiz. Yaqinda bitta texnika retailni ishini outsourcing qilib oldik. Birinchi qiladigan ishimiz rahbariyat bilan gaplashdikda, rahbariyatidan so'rasak, muammo yo'qmi desa, yo'q, muammo yo'q, faqat reklamada deyishyapti. Keyin birinchi qiladigan ishimiz do'konga nechta odam kirishini o'lchashdan boshladik. Ano gap bor, 10 soat vaqt berilsa, 8 soatini arramni chaqlash bilan o'tkazaman yo boltam chaqlash bilan o'tkazaman deydi. Buni shu ishdan boshladik. Tasvirin degan kompaniya bor, eshitganmisiz, eshitmaganmisiz, do'konga kirayotgan odamlarni sana beradi, xodimlarni chiqazib beradi. Haqiqiy do'kon kirayotgan odamlarni sanaydi. Bu nima beradi? Bu bitta do'konga nechta odam kirayotdi-yu, nechtasi zaten konversiya qilyapti, o'shani bilib ola olamiz. Keyin viloyatlarni biz aylanib keldik. Bular o'sha maktab berilgan qilgan 15 taga yaqin filiali bor bo'lgan anaqa retail. Borsak, bularda market, ya'ni bitta filiali menda oyiga mashinacha savdo qilsin deyshdi. Hozir ham bitta filiali mashinacha qilishga savdo qilishga potensiali bor. Faqatgina eng katta muammolardan biri ulardagi scoring tizimi ekan. Hamma kelgan mijozga ham bular mahsulot bermayapti. Scoringga qilsak, boshqa ularni konkurentlariga qaraganda ancha jo'ski, bular o'sha yaxshi qilishgan outsourcing kompaniyaga berib turib, ichki xodimlari baribir bu narsani etmas edi. Yo biz scoringga zo'r qilamiz, boshqa qilamiz deb urardi. Ya'ni biz betaraf bo'lganimizcha mana bu muammolarni olib chiqdik. Borsak, mahsulot portfeli juda ham kam ekan, asosan o'zligi distributsiya qiladigan mahsulotligini qo'yilgandi, lekin bozor bo'lib, xalq bo'lib ketadigan mahsulotlar qo'yilmagan. 60% telefon xarid qilinar ekan retailerlarda, lekin eng katta kamomat out of stock telefonda ekan. Mana buni ham o'zi marketing. Mana endi buni o'zi kommersiya direktor hal qilish kerak. Endi biz bu tarafiga ham yordam berib yubordik. Bunaqa holatda reklama qilish juda noto'g'ri. Bunaqa holatda NPS tushirib qo'yaverasiz. Mijoz sizga keladi, o'zi xohlagan mahsulot topa olmaydi yoki topgan taqdirda ham 2 soat sizni kutib o'tiradi, hujjatlarni topshirib 2 soatdan keyin otkaz chiqadi. Shunaqa anaqa bo'pti, bular endi pozitsioneringiyasi halol bo'lib to'lashdi. Sizlar halol emas ekansizlar deb chiqib ketibdi odamlar. Ya'ni endi noto'g'ri tushungandi, ya'ni shuncha kutdim bermadinglar. Yo'q, o'zingizni kreditingiz bor ekan, o'zingizni ipotekangiz bor ekan desa ham, ya'ni endi yosh qotiroq ayol kishi tushunib, ya'ni bu baribir xolismi, xolimizmi kompaniyaning NPS'ini tushirib yuboradi. NPS nimaligini bilmaydiganlar uchun ham ashula qilib aytib bering. NPS Net Promoter Score deyiladi. Bu marketing yaxshi ishlayaptimi, yaxshi ishlamayaptimi, nima metrikalarga qarab o'lchasak bo'ladi desa, NPS degan metrika qarab o'lchaniladi. Har bitta sizdan sotib olgan mijozdan so'ralganda siz bizdan yana sotib olgan bo'larmidingiz yoki rozimisiz yoki boshqalarga tavsiya qilgan bo'larmidingiz desa, 100 tadan 10 tasi rozi emas, 90 tasi norozi emas desa, NPS 90% ga past deyiladi. Mana mana shu NPS deyiladi. Mijozlarni bizani tavsiya qilish statistikasi deylik. Shunaqa qilsak, mana biz bunaqa holatda reklama qilishimiz juda noto'g'ri edi. Avval shularni to'g'rilashga biz bordik, kelishdik, mashinasidan to'g'rilaysizlar, scoringga to'g'rilaysizlar, scoringga yumshatinglar, bitta odamga eng kamida 15 milliongacha anaqa beringlar, limit beringlar, chunki yoningizdagi konkurent shunaqa qilyapti deb ularga boshqa attributlarni ochib beruvdik.
hozir shuni ustida ishlanilyapti. Men undan keyin agressiv reklama qilinsa bo'ladi. Ajoyib. Mana mana shu yerda siz hozir bitta odam boshqa narsaga fokus qaratib turgan paytda borib uni chekap qilib berganingiz. Birinchi navbatda bu sizlar fokus qaratganingizdan-da boshqa muhimroq masala borligini aniqlaganingizni bir ochib berdingiz. Hattoki mana oxirgi 1-2 haftadan beri bizani kompaniyamiz misolida ham siz kelib Hasan akamdan, Akram akadan, sotuvchilardan, xodimlardan, xodimlaringiz bir o'ziga xos chekap audit qilib fikrlarni o'zgaryapti. Keling, mana shu marketing strategiyasi yoki bu kompaniyaga borganda shu bir chekap qanchalik muhim va nimaga kerak, nima beradi? Sizlar kelib shunchaki postni qilaveramiz. Nima deyiladi, Hasan aka post ko'p ketaveradi, lekin menga birinchi navbatda muhim dedinglar, shuni bir mohiyatini ochib beringlar. Bu bizaga kompaniyamiz oldida va boshqa kompaniyalarga nima uchun kerakligini bir yarimcha gapirib. O'zi kompaniyada muammolar bo'lishi o'ta tabiiy hol. Men endi o'zim shaxsan muammolarni ikki turga ajrataman. Mijozlar bilib oladigan darajada muammo hamda ichki muammolar. Endi ichki muammolar bo'lishi o'ta tabiiy holat, lekin shu muammolardan prinsip nuqtai nazaridan birinchi o'p turib qaysi birini yechaman degan savol bordi. Bizda mana diskont anaqaga retailga borganimizda, o'sha texnika retailga borganimizda bularni bir 5-6 ta filialini aylanib kelganimizda deyarli hammasi bir xil muammoni aytdi. Rahbariyati esa bu muammoni yo'q deyapti. Lekin bitta filial etganda mayli tushunardik. Ikkita filial etganda mayli tushunardik. Hamma filial bir xil muammoni etsa, demak bu yerda ayib do'kondagi menejerlarda emas, do'kondagi sotuvchilarda emas, bu yerda ayib tizimda bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunaqa, masalan, Dex misolida ham olishimiz mumkin. Rahbariyatda ham ayib yo'q. Rahbariyat ham bilmaydi. Dexda ham shu narsa bo'lishi mumkin. Rahbariyat bilmaydi. Rahbariyat bilan xodimlarning o'rtasida ba'zi subordinatsiya bo'ladi. Ular buni o'zini zarariga ishlab qolishi uchun ham balkim etmasligi mumkindir. Shuning uchun bizga chekap qo'yotganimizda biz ma'lumot kimdan olganimiz aytmaymiz, bu sir qoladi deb biz ularga omonat tarzda aytamiz. Va kompaniyadagi eng zo'r muammolarni o'z xodimlarni o'zi yaxshi biladi. Boy aytdim-ku, mijozlaringiz o'zi sizga zo'r ma'lumot aytib beradi. Mana exit interview deb biz xodimlardan olamiz-ku. Chiqib ketayotgan bolalar nimaga o'zi bizdan kompaniyani tark etyapsansa, o'sha katta kompaniyalarni HR-lari exit interview qilib oladi. Masalan, sizlarni anaqalarda kompaniyalarda muhit yaxshi emas ekan, o'sha rahbarlikka jangingizni qo'yib qo'ygansiz-da, hammani choppotdi desa bo'ldi. 5-6 ta exit interviewda bir xil muammo chiqib qotdimi? Demak, bu yerda xolislik bor, o'sha muammoni olasiz. Bu yerda ham shunaqa xodimlardan ham chiqib ketayotgan klientlaringizdan ham bitta exit interview olsangiz, mayli aka, bizdan chiqib ketyapsiz, norozi bo'lasiz. Shuni bitta to'ldirib bering. Yoki mana do'konimga kirdingiz, nima bo'lsa-da sota olmadingiz. Bitta menga shu exit interview qilib bering, mana sizga kichkina simvolistki sovg'am bor desiz, sizga zo'r muammolarni beradi. Masalan, Dex misolida olsak, etish mumkin ekan, etish mumkinki sizlar anaqa joylashuvingiz uzoqroqlik qildi. Etish mumkin ekanki sizlar ko'p dam olar ekansizlar. Xodimingiz bunaqa ekan yoki endi sotayotganlarni endi o'zimiz bilamiz, nima sotayotganini, sotib olmayotganlarni ko'proq so'rasak, o'sha pushni pribillarimiz qattiq ko'proq chiqib ketayotganini bilamiz va deylik fokus gruppadan 100 tasidan 40 tasi 50 tasi bitta muammoni aytadi. O'shandan birinchi tozalashni boshlaymiz yoki anaqa qilishni boshlaymiz, ustida ishlashni boshlaymiz. Xodimlarda ham xuddi shunaqa. Xodimlar ham o'zi juda yaxshi biladi. Hammasi bir xil muammoni aytib qo'yadi. Ya'ni biz ko'p qilganmiz chekap, hammasi bir xil muammoni aytib qo'yadi. O'sha sizlarga tavsiya berasizlar biznes egasiga. Keyin biz buni biznes rahbarini tilida unga tushuntirib berishga harakat qilamiz. Chunki men ham hozir oxirgi paytlar juda sohadagi yaxshi mutaxassislar bilan gaplashsam, aytamanki, aka, bular meni oldimda uch yil sifatida sotsialni pravilni javob berishadi. Mana siz turibsiz, biznesim rahbari, biznesim egasi yoki xodimlar bilan turgan paytda men chalg'itmayman, xafa bo'lmayman. Maqsadim ertaga yaxshi natijaga erishish. Bular bilan omonat nuqtai nazaridan gaplashgan gaplar menga kerakini menga va bularga tavsiya qiladigan bularga beringki, adolat nuqtai nazaridan siz ertaga kelasiz, ketasiz, lekin asl maqsad korxonada samaradorlik oshish. Demak, bularga mana hozir bular bilan ishlayotganimdan mana butun bizani bor salohiyatimiz, imkoniyatimiz, o'zimizni yutuq va kamchiliklarimiz bir audit qilib beringlar. Biz qaysi narsaga fokus qarataylik va qaysi xatolarni oldini olaylik deymiz. Mana bular bilan ishlayotganmiz. Hattoki biz Dexda o'ylayapmiz, hali o'zingizga aytmadim. Konkurentingizga ham borib suhbat qilib ko'rmoqchimiz. Ajoyib. Menga nafaqat konkurentim. Hozir siz aytdingiz, biz hattoki tayyormiz, top 10ta desiz 10ta, top 50ta desiz 50ta, top 100ta desiz 100ta kelib yurgan va kelmayotgan klientlarimizni kontaktigacha berishga tayyormiz. Shu ko'rinishdagi xizmatlarni
nima qiladigan bo'lsanglar, ko'rsatadigan bo'lsanglar, konkurentimga ham kelayotgan va kelmayotgan klientlarimga hadyani beraman. Menga qiziq. Oxirgi 15 yillik ichida bugun o'zimiz hali SWOT analizimiz. Kuchli jihatimiz, kamchiligimiz, chunki bilmagan holda bu yonda olayotimizda bu yonda teshik bor. O'sha narsani bilish o'zi ham bugun biznesda juda muhim ekan. Haqiqatan ham bu to'g'ri yondashuvmi, noto'g'ri yondashuv. Bunga qancha vaqt odatda ketadi va shu kabi xizmatlarni buyurtma berish, sizlarni korxona bo'lsin, boshqalar bersin, kompaniyaga nima beradi? Endi avvalgi paytda majnalist balan bo'lgan, o'shunaqa majnalist balan bo'lganda ko'p kompaniyalar shu boy aytganimdek qaysidir etapga chiqib oladi. Qanaqa jihatlari to'g'ri qilgan tufayli chiqib olganu, qanaqa jihatlari noto'g'ri bo'lgani uchun tushib o'tganini bila olmay qoladi. Mana mana shunday holatlarda check-up o'tkazishi kompaniyaga ancha katta foyda olib keladi. Ko'p holatlarda o'sha boyga aytganimdek, pulemyotda tarillatib hamma muammoni hal qilaman desiz, energiyangiz ham yetmaydi, quvvatingiz ham yetmaydi, pulingiz ham yetmay qoladi, o'sha kapitalingiz ham yetmay qoladi. O'shunaqa paytda baribir kim aytib beruvdi? Alisher Kesayev aytib beruvdilar, SAP butun dunyoni tizimlashtirgan kompaniyaning o'zida ham juda ko'p muammo bor deydilar. Ya'ni muammolar bo'lsa, demak normal holat. Tabiiy holat. Doktor ham o'zi kasal bo'ladi degandi. Faqat o'sha kasalingizni bilmay g'ofil yursangiz eng katta muammoingiz. Va qaysi kasalingizni birinchi davolashni bilmasligingiz eng katta muammoingiz bo'ladi. Shuning uchun kompaniyalarda birinchi bo'lib turib check-up o'tkazilganda protsedura to'g'ri aniqlab olasiz. Qaysi muammoni hozir tez davolamasam, qaysidir joyimga gangrena tushib ketib, kesib tashlashim kerak, uzilishim kerak, ertaga bu katta asoratlar olib kelinadi. Buni endi eng yomon tarafi xuddi jigarga o'xshaydi. Oruvradi o'zingiz sezmaysiz. Kompaniyalarda ko'p rahbariyatlarda shunaqa bo'ladi, chunki shu boy aytganingizdek subordinatsiya bo'ladi, xodimlari kelib turib, yaxshi bo'yapti, zo'r bo'yapti, osmonimiz muzaffar deydi, boshqa deydi. Hammasi zo'r xo'jayin deydi. Sizda muammo borligini siz his qilmaysiz. Shunaqa paytda hattoki davlatlar ham tashqaridan konsalting kompaniyalarni olib kelib check-up qildirtiradi. Davlat o'zida. Mana davlat ham bir tizim-ku. Davlatda tizimi ham yaxshi ishlayaptimi, yomon ishlayaptimi? Davlatni alohida bitta bo'lim qilib turib tekshirsangiz, bu ham undan o'rtoq bo'lishi mumkin-da, bilib bo'lmaydi. Kompaniyangizni o'zidagi bitta bolani ham qo'yib turib, bo'ldi, sen bitta tekshirib bergin desiz, qaysidir joyda u baribir aydor bo'ladi. Ha, sen nima qaramading shu muammo bo'lganini deyishingizdan qo'rqib turib, o'sha muammoni aytmay qo'ya qoladi. O'shaning uchun tashqaridan konsalting kompaniyalar kompaniyaga olinadi va o'shalarga check-up qildirtiriladi. Bizani kuzatayotgan mehmonlarimizdan muxlislarimizga savol bo'lishi mumkin. Abba kompaniyasini o'zim uchun kashf qildim. Ularni qaysi sohada xizmatlardan foydalansak bo'ladi? Ko'proq fokuslari qaysi? Kuchli jihatlari, prioritetlari, hali xachu va ne xachularni bir bilib olaylik fursat borida degan savolga javob ochib qo'yildim. Xo'p, Abba kompaniyasi kommunikatsion marketing xizmatlarini taqdim qilamiz va undan keyin o'sha marketing xizmatlari kommunikatsiyaga nima kiradi? O'sha boyga aytganimdek reklamalar. SMM xizmatlarimiz kirishi mumkin, o'sha branding xizmatlarimiz, veb-saytlar yaratish xizmatlarimiz kiradi. Marketing xizmatlarimizga qaysi ko'proq kiradi desiz, kompaniyalarga segmentatsiyalarni topishda yordam beramiz. Target auditoriyalarni aniqlashda, pozitsioneringlarni aniqlashda yordam beriladi. Trade marketinglarda yordam berishimiz mumkin. PR strategiyalar, yillik media planlarini to'g'ri yo'lga qo'yish, go-to-market strategiya deydi, yangi bir mahsulot bozor kirib kelayotganda qanaqa yo'llar orqali kirib kelishi. Shu SMMning yillik media plan anaqalari, ishlatish metodologiyalari, qanaqa rubrikalardan foydalanishimiz kerak, qanaqa brand arxetiplar, kimlardan foydalansak ko'proq bizga foydali bo'ladi. Buni shunga o'xshagan metodologiyalar yaratib berish bilan ham shug'ullanamiz individual. Ajab, azizlar, bu hammasi bir alohida yo'nalish. Biz o'zimiz u yoki bu korxonalar bilan ishlagan inson sifatida, kim bilan ishlab, kimdan baraka topgan inson sifatida Abba jamoasining xizmatlaridan foydalanganmiz. O'ylaymanki, qandoq bizaga va shu bilan bir qatorda bizning muxlislarimizga bu sohalardagi o'zlarini fokusdagi mavzulari mazmunli va manzur bo'ladi degan umidda biz. Agar sizlarga shu mavzularni mutaxassis sifatida Muzaffar akamni bir o'zim uchun yangi qahramon sifatida kashf qildim. Batafsil bir webinar ko'rinishida Jalinga loyihasida bir chiroyli qilib tushuntirsa, biznesim uchun yoki mutaxassis sifatida bir soha vakili uchun bir qadrli bo'ladi desanglar, albatta izohlarda yozib qoldiringlar. Bola yig'lamasa ona sut bermaydi.
Infactor loyihasida u yoki bu qahramonni kashf qildim, batafsil ularni bir onlayn webinarlarda qatnashsak, balkim batafsil 2-3 suhbatlarni ko'rgandan keyin bir praktikum yoki intensiv tadbirlarda bularni after sifatida tadbirlarda qatnashsak bo'ladimi desanglar, albatta bo'ladi, mingsin olib tashlanglar. Shuning uchun qaysi mavzuda Muzaffar aka bilan suhbatlar, webinarlar, masterclass yoki treninglari bir yoritishimizni taklif qilasizlar, tavsiya qilasizlar. Bunu yazsaydı, belki gelecekte o yok ki bu bilimlerde biz hani muhlisler gibi buluşuyordu. Cevahır mı? Hazır bile bir yarım saat vakti üçüne koyduk ki bu sefer geldi, bitti insan bir kitap kokşuydu. Geçe az bir iki dostlarımız abrar ettiler, bitti ki ona bir adaşı bakayınlar bile bunu korup kalırdım. Bu yan bir 8'te sezorlu seriyala kendiydi. 2 aydan beri tüketemeyen ben dedi. Ali nimaydı? Bir eski serial var. Abdulhamid'in bu nasıl degan serialdı dedi. Bir joyda ko'rib qolgan dedi. Shunaqa zo'r ekan. Har bir insonning ichki dunyosi, uni xokisorligi, uni kamtarligini ko'rganda bir qanaqadir o'z aksingizni ko'rasiz. Siz bilan tanishganda ham bir kamtarlikda, xokisorlikda yoki dedi. Abban u yoki bu salohiyat bilan mehr bilan ishga yondashuvda ko'rganda o'zim uchun shaxsan bir qahramon sifatida o'zim uchun bir yaxshi sohani mutaxassis sifatida kashf qildim. O'ylaymanki, bugungi suhbatlarimiz hali yana ko'p davomli bo'ladi. Infactor muxlislarga sizlarni bilimlar, sizlarni tajribalar va shu sohada siz ham bizdan birday bilamizki, yaxshi kadrlar muammo. Keling, yakuniy savol sifatida sizlar kadrlarni topishda nimaga e'tibor qaratasizlar? Va baliq boshidan degandek o'zingizni va yoki mana Islombek shogirdlaringiz, Alisher aka yana boshqa bolalaringiz bilan gaplashsam ham sizdagi hali qarashlar, sizdagi xokisorlik, sizdagi kamtarliklarni ko'raman. Hali baliq boshidan o'xshatmas, uchratmas, bir-biriga o'xshaydigan yaxshi insonlar yig'ilgan ekan deyman. Shuning uchun balkim biznes egalariga, tadbirkorlarimizga bir tavsiyalaringiz bersangiz, kadrlarni tanlashda nimaga e'tibor qaratishimiz kerak. Endi bu o'zi HR mavzusi bo'lsa kerak, shu biz HR ishlatamiz, kichkina kompaniya bo'lishimizga ham qaramay. Chunki qanaqadir bir son ishlab chiqadigan kompaniya bo'lsa, kuniga masalan 1000 korobka son ishlab chiqaza olsa, 2000 ta qilish uchun unga yana 200 ming, 300 ming dollarlik oborudovaniya kerak bo'ladi. Ya'ni uni kengayishi, masshtabirini qilishi pul resursiga bog'liq. Lekin bizning sohada kengayishimiz anaqiga pulga emas, ko'proq o'sha xodim resursiga bog'liqroq bo'ladi. Shuning uchun biz HR'ni ancha kichkinaroq paytimizdan ham ishlatish muhim deb topganmiz. O'sha HR'im, ya'ni bu yerda birinchi eng katta menimcha lifehack maslahat bo'lsa kerak, yaxshiroq HR'ni hech bo'lmasa outsourcedan foydalanish kerak. U sizga to'g'ri HR brand qurish haqida zo'r tavsiyalar beradi. Nima ijtimoiy o'sha sotsialni paketlarni to'g'ri qilish, kompaniyada qanaqa kultura yaratish, xodimlarga faqatgina katta oylik emas, balkim ular uchun nimadir qiymatli, ular ham o'zini ustida ishlay oladigan atmosfera yaratish haqida tavsiyalar beradi. O'sha HR'imizni tavsiyasini olib turib, bugungi kunga tatbiq qilib turib, yaxshi xodimlarni hozir qabul qilishimiz ancha osonroq bo'lib qolgan. Endi bizani sohada juda bog'liq deb o'ylayman. Rahbarni o'zini saviyasi. Hech qachon rahbarni saviyasidan pastroq xodim kelmaydi. Balandroq xodim kelmaydi. Albatta, rahbar doim o'zini ustida ishlash kerak, yaxshiroq xodimlarni naqa qilmoqchi bo'lsa. Istalgan bugungi kundagi O'zbekistondagi katta Zafar akamizni olamiz, Murod akamizni olamizmi, Hasan akamizni olamizmi, Alisher akamizni olamizmi? Nimaga bular yaxshi brand qura olishdi? Nimaga bular kattaroq kompaniya qila olishdi desangiz, chunki bular o'zining ustligida haligacha ishlashadi. Haligacha ishlashadi, to'xtashmaydi. Va bozordagi eng yaxshi kadrlardan ham qaraganda chuqurroq emas, u kengroq tushunishadi deylik. Chuqurroq endi hamma mutaxassis HR o'zini baribir chuqurroq tushunadi boshqa. Kengroq tushunishga harakat qilishadi. Bu ikkinchi tavsiyam. Uchinchi tavsiyam har doim bozordagi eng lider bo'lishga harakat qilish kerak. Sizdan chiqib ketganda sizdan pastroq kompaniyaga borish imkoniyati bo'lsa, xodim uni haqqimaydi. Har doim sizda shunda ishlashga qoladi. Masalan, Google'da ishlagan bo'larmidin yoki Epamda ishlagan bo'larmidin desa, aytishnikli Google'da ishlagan bo'lardim deydi va Google'da loyalnisi ham ancha balaroq bo'ladi. Google'da ko'proq ishlaydi ular. Kattaroq brand bo'lishga harakat qilish kerak. Yaxshi mavzuni aytdingiz. HR xizmatlaridan foydalanganman deb o'zingizlarni in-house HR menejeringiz bormi yoki outsourcedagi qaysi HR kompaniya, HR jamoa yoki HR mutaxassisi xizmatlaridan foydalanadi?
Bu da yani ben halkaro mektepte işleyen bolan olganman, şu Procter & Gamble'da işleyen, katta katta Uzbekistan'da yirik yirik brandlarda HR bo'lib işleyen, networking orqali şu yigitdan tanishib qolib, o'sha yigitning xizmatlaridan outsource hali ham foydalanamiz. Bunaqa kvalifikatsionni kadrlarni ishlatish hozirchalik bizani kompaniyamizga qimmatli qiladi. Balkim uni hamma berayotgan narsalar ham bizga kerak emas bo'lishi mumkin. Chunki biz baribir kichkina butikoy kompaniyamiz, lekin o'sha kerakli xizmatlardan outsource da foydalanishimiz ham bizga ancha arzonroq tushadi, ham bizga ancha foydaliroq bo'ladi. Shuning uchun hech bo'lmasa outsource dan bo'lsa ham foydalanish. Ular sizlarga o'xshagan kompaniyalarga xizmat ko'rsatishadi. Yani bu anaqa biror bir HR kompaniya emas, mutaxassis. Bo'ldi, mutaxassis sifatida ular ham yaxshisi sabab tavsiyangiz orqali yangi mijozlarga ega bo'lsa xursand bo'ladilarmi yo mana ismim hech kimga yetmadi deganlarmi? Xursand bo'ladilar, lekin ularni aytib qo'yaveray, bir qahramon sifatida balki Infactor loyihasiga mehmon sifatida chaqiramiz. Hali yaxshiga qilsang yaxshilik ham aytadi, ham qaytadi, oki sabab Infactorga yangi insonlarga xizmatingiz xursand bo'ladilar. Men qanaqa tanishib qolganman, Insta bitta patokda o'qiganmiz u yigit bilan. O'zi shu rus yozuvchiroq bola. Akbar degan, hozir o'sha ideya degan retailda HR bo'lib ishlaydi. Undan oldin Procter & Gamble'da Mondo degan marujniyda HR bo'lib ishlagan. Undan oldin Le Bazar'da ishlagan. Shu boshlanishidan katta kompaniyada ishlagan, katta shkollardan ko'rgan, katta mutaxassislarda ishlagan. Shuning uchun ancha fikrlashlari, ancha anaqaga HR tizimiga qarashlari boshqacharoq. Boshqa anaqaga qaraganda, klassik HR-larga qaraganda shunaqa. Ajoyib, azizlar, biz bejiz bu savolni bermadik va bejiz yangi-yangi lidlar deydi. Yangi-yangi qahramonlarga bir sababchi bo'lishiga ta'sir qiluvchi savollar bermadik. Akbar akaning familiyalarini eslaysizmi sizda yo'q? Yo'q, eslamayman. Akbar aka, sizni Muzaffar akaning tavsiyalariga asosan sotuvchilar maktabi loyihasida HR o'rni, yaxshi xodim tanlash qirralari mavzuda agar bir vaqtim bor desangiz. Qahramon sifatida samimiy hurmat bilan taklif qilamiz. Bizani salomimizni, hurmatimizni aytasiz, chunki biz sizdan ko'p yaxshilik ko'rganmiz. Siz ham ulardan bir yaxshilik ko'rgan inson sifatida ularni mana shu yerda o'zimizni yangi-yangi qahramonlarni kashf qilishda sababchi bo'lsangiz, ular uchun qadrli bo'lsa, biz uchun qadrli bo'lsa, siz uchun va bizani ko'rayotgan yurtdoshlarimiz uchun qadrli bo'lsa, bitta bilimlari, o'ylaymanki, ko'pchilikka yana ularni ilmlarini ulashishda sababchi bo'lsak, xursand bo'lamiz. O'ylaymanki, mavzu aslida katta. Bugun har sohadan bir shingil sifatida bir yoritgan bo'ldik. Sizni aslida men boya aytgandek ko'p mavzularingizni erinmasdan har birini tizimli qilib webinar formatida yoki intervyu formatida xudo qolsa davomli ko'p ochamiz. Yakuniy xulosalar, takliflar, tavsiyalar va yurtdoshlarimizga, muxlislarimizga tilaklaringiz bilan bugungi ko'rsatuvga yakunlaysiz. Avvalambor kuzatuv bu loyihani tashkillashtirgan ustozlarga rahmat deb qolamiz. Alloh rozi bo'lsin. Hurmat qilib chaqirsizlar, boshimiz ko'kka yetdi. Tavsiyam menimcha bundan keyin klassik biznes yuritish, bundan keyin klassik tadbirkorlik qilish yaramaydi. Baribir o'sha xalqaro standartlarga, butun dunyodagi sizni konkurentingiz nima qilyapti? Masalan, supermarket bo'lsangiz, Korzinka nima qilyapti yoki Carrefour nima qilyapti? O'zingizni xalqaro konkurent topib turib, o'sha konkurentingiz nima qilayotganini ko'proq o'ylab, o'sha standartlarga, o'shanaqa biznes protseslarga, o'shanaqa marketing qilishlarga yurishingizni tavsiya qilib qolaman va hozirdanoq kichkina tadbirkorlik subyektidan shunaqa mindsetda, shunaqa fikrda deylik faoliyat yurg'ishligini men anaqa bugungi kuzatuvchilarimizga taklif qilib qolaman. Bu albatta bularni kelajakda katta top kompaniyalar bo'lishligiga ancha katta yordam beradi deb o'ylayman. Rahmat azizlar, bugun ko'rsatuvdan ko'yingiz to'ldimi, to'lmadimi? Ko'rsatuv to'lgan, ko'rsatuvdan ko'yingiz to'lgan bo'lsa albatta like bosing. Yoqmagan bo'lsa bexijolat dislike bosing. Ko'yinim to'ldi, hatto do'stlarimga ham ulashsam arziydigan yaxshi suhbat bo'ldi desanglar biz uchun juda qadrli bo'ladi. Podlitsa degan knopka bor. Siz sabab yaxshi bilimlardan bahramand bo'lishsa, o'zlar uchun u yoki bu manzur bo'ladigan bilimlari siz sababchi yana ko'pchilikka targ'ib bo'lishsa, sababchi bo'lsa, biz albatta xursand bo'lamiz. Keyingi ko'rsatuvlarda qaysi mehmonlarni chaqirishimizni tavsiya qilasiz? Qaysi mavzularda suhbat qilishimizni tavsiya qilasiz? Albatta izohlarda yozib qoldi. Bir-biridan qadrli bo'lgan, bir-biridan qiziqroq bo'lgan suhbatlari guvohi bo'ling.
vaqtida xabardor bo'lingiz. Siz albatta kanalimizga obuna bo'ling. Kalakolchi degan knopka bor, uni ham bir bosib qo'ysangiz va shu bilan bir qatorda infaktordan tashqari sotuvchilar maktabi YouTube kanalimizga ham bir obuna bo'lib qo'ying. Chunki aynan sotuvchilar maktabi loyihasi u kanalda yana bir alohida zoom-out, zoom-in formatdagi bir-biridan qiziq formatdagi bilimlari ulashib borishda o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Uni Facebook kanalda, Telegram kanalda, YouTube kanalda, Instagram bor, yana TikTok kanalda targ'ib boramiz. Sotuvchilar maktabi loyihasi menga yoqdi. Men bir volontyor sifatida shu loyihada bir ham qadrli insonlar bilan o'zim uchun tanishsam, shu insonlar bilan bir yaqindan bir ustoz shogird sifatida bilimlarga imkoniga erishsam bo'ladimi desangiz, bo'ladi, faqatgina talab bor, qarzi qo'ldan chiqadi. Yaxshi SMM bo'yicha mutaxassismisiz? Yaxshi videografmisiz? Yaxshi fotografmisiz? Yaxshi mobilografmisiz? Facebook'ta, Telegram'da, Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta, landing page'da, boshqa sohada yaxshi mutaxassis bo'lsangiz, bizani jamoada sotuvchilar maktabi loyihasida volontyor sifatida, stajyor sifatida ishdan keyinmi, o'qishdan keyinmi qatnashish uchun o'ziga xos hozir yaxshi bir fursat bor, imkoniyat bor. Albatta izohlarda yozib qoldirasiz. Javohir shogirdimizni Telegram akkaunti Jalinga01. Javohirga bemalol motivation letter sifatida o'zingizni bir qaysidir kuchli jihatlaringiz bo'lsa yozsangiz, bizning jamoada mana shunaqa yaxshi ustozlar bilan shu loyiha atrofida bir jamoada bir xizmatingiz tegib qilsangiz, qo'shish imkoniyatingiz bor. Balkim kelajakda o'zimizni volontyorlikdan tashqari jamoadoshlarimiz ham bir shu bilan bir qatorda loyihani yangi pog'onaga olib chiqishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Yana xudo xohlasa keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha azizlar, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Muzaffar aka, sizga kattakon rahmat. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Larzalı